Eğer namaz kereye olsa deyip taşa koydum. Bazen Ha, başkasını koyuyordum dedin. Şimdi bu ana koyup 40 aldım da. Karap görün kan. Hoş. Hazır siz ana kayısı korunu yaptı. Hazır efirden ne kadar kit yaptı lakin. Telegramlar zaten. Ya aman açtım. Tek. Stop. Share. İndi çi. Nasıl ekran ha bu olma ekran çıktı ki konu ekran siz. Bunlar da kendine bakıramız. Uşa anola diyor ses. Silke taşıdım ki. Anaka. Bunlar zoom mu yam kırış gereği doğru mu? Ha, zoom'a kırsa bu oldu. Var. Hemen işte yaptım bugün. Ne geçti yaptı? O da o gapırın siz de o şeyden işte yaptım. Bar bar bar. Ki. Önce. İşte yaptım o ki. Ne geçti yaptı? Ne işte yap siz de o şeyden işte yap. Tomuşa Bille'den özür sorayımız. Teknik nasazlık için hazır Kogalla'dayım. Taklif kılığımız. Tek. Sarvara kekirse bu oldu. Azamat kardım. Kriyap. Zoom bana okup koymaydı, tuktap koymaydı 45 minitte. Devam bir durağı kanca gibi bilirsek. Ha, bu şuna kadar demek ya. Ne, anonsu, lisin O zaman siz de mayalarım. Kabul edelim, lütfen ziyanli. söyle. Hoş. Tek, hani server'a kim kirdi? Kire yaptı. Azamat eşli yaptı. Yapar korsayız. Ha, iş ben geçti oldum. Aha, Ha, siz yaxşı eşli. işledim. Sar var kısa oldu. Hoş. Onu server'a kim kirdi? Kire yaptı. Azamat işler yapar korsayız. Aa, iş ben geçti oldum. Server'a gaz kırış gereğiydi. Biraz kıyım bile yap server'a kırış.
Sarvarakiga yozib ko'ramizmi? Kirmayaptilar. Azam. Abdullah bu hozir YouTube'ga ketyaptimi? Ha. Qat'iy ketyapti, chiqmayapti-da bemanda. Ha, siz gene silke taşadın mı? O kanalizdan mı siz? Hazır mana. Benim kanalımda taşıyorum. Taşıyayım Yangi mı? silki. Taşıyalım. Endi geldim. Vallahi. O anı server aka. Kira qoling tezroq. Sarvar bir tek yaparsayız bo'ldi. Ovozlar doğrulandı. Her iki üç. Aha, işte Boşladık yap. Assalomu alaykum barchaga. Teknik sebeplere göre uzr sorayımız. Yani bütün narsani sınab ko'ramiz deb sizlarni ham ozgina kuttirib qo'ydik. Bari yana o'sha Menga Zoom'ga chut qaytdik. ovoz ile eshitilmayapti hozir. Hop. Demak, Sarvar bizni eshityapsizmi? Ha, işte ama. Ben de işte ya. Aha. Yaxshi. Demak, hozir ungacha Sarvar akam yonib qoladi. Hammani shu bugungi 28 oktyabr animatsiya xalqaro animatsiya kuni bilan tabriklaymiz. Shu umuman barcha hamkasblarimizmi, hammasi va shu sohaga oid endi faqat animatsiya emas, menimcha umuman animatsion filmda ishlaydigan barchani desak ham to'g'ri bo'lsa kerak. Va bu bir necha yillardan beri mana nishonlanib kelyapti. Mana bugun biz ham o'zaro bir suhbat asosida shu bayram bahona bir suhbat qilib va o'zimizga kerakli bo'lgan bir qaysidir ma'noda fikr almashishlar deymiz mana shulari bir gaplashib olamiz va ko'pchilik menimcha bu yerda savollarini bersa kerak. Savollari bo'lsa keyin albatta unga o'tamiz. Sarvar bizi normalmi hammasi yaxshimi sizki? Tomuz yok. Biz sizi eshityapmiz lekin Sarvar. Siz bizni eshitmasangiz ham biz sizni eshityapmiz. Ha. Siz Sarvar menimcha YouTube o'zidan kirsangiz ham ovozimizni eshitasiz. Evet, sekin bo'lib qoladi, sekin. Ha, kechuv bir minut mu, 2 minut kechuv. Ha. 30 sekund. Ha, kechirib bu to'g'ri. Demak, mana bu yoqda уже anaqalar yozishni boshladi mana. Kuzatuvchilar. Savollar hammasi hozir asosiysi Nolishlar, anavilar nima deydi? Ha. Qarasalaring bo'lmaydi mana. Ha. Mana animatsiya nima uchun rivojlanmagan Chunki internet deb. To'g'ri, hamma narsa rivojlanmagan. bog'liq. Uzr so'raymiz dedik-ku. Biz sizni eshitdik va yaxshi to'g'irlaymiz. Xudo xohlasa keyingi yil 28 oktyabrgacha albatta yaxshilab qo'yamiz deb. Planga kiritilgan 3-chi kvartalda Shu. xudo xohlasa. Budjetdan ajratilgan mablag' 3-chi kvartalga qilamiz. Xo'p. Hozir Xudo xohlasa Sarvar ham ulanib qoladi. Ungacha
ozgina nima deydi, o'zimizni mutaxassislar bir-birini taniydi, ungacha boshqalarga tanimaganlar bo'lsa mayli, tanishtirib o'tsak. Masalan, birinchi shu Jasur akamizdan boshlasak. Jasur aka, sizni shu 2000, adashmasam 2010 yildan beri Milloddan taniyman, avvalgi lekin deb boshlang. Milloddan avvalgi deb o'nmidi, 2009 2009 mıydı? Vallahi hala deyin de. 2009'dan 2010 deyin de. taxminan 15 yil, 10-15 yillar bo'ldi o'sha Ay boshlaganingizga. shu. Barchamizga shu ustozlik qilgansiz desam ham bo'ladi, chunki hammamiz ham qaysidir ma'noda ko'p Ay. sizdan ko'p narsa o'rganganmiz. Rahmat. Va masalan bilmaydiganlar ham bo'lishi mumkin, yo biladiganlar baribir ko'proq. Jasur aka, adashmasam birinchi marta shu 2008 7 yillardan boshlagan va Samoviy mehmon degan multfilmdan boshlangan, O'zbekistondagi birinchi 3D multfilm deymiz. Umuman Jasur aka, o'zingizda bir qatnashgan proyektlaringiz haqida ozgina bir qisqacha ma'lumot berib yuborasizmi yoki o'zim biroz gapiraymi? Mayli, mayli, farqi yo'q. O'zingiz gapira qoling, bir o'zingizdan bir. 2008 yildan boshlagan. 2008 yillarda boshlasak, hali kompyuterlar ham kam dedi-ki. Kompyuterlar kam edi. Yo, shu birinchi marta Cinema Market'da Samoviy mehmon proyektiga qatnashganmiz. U yerda ko'pchilik shu vaqtda endi boshlayotgan studentlar bor edi. Bizlar ham endi bir oy yo 2 oy boshlaganmiz. Shu o'qish davomida, ishlash davomida o'rganganmiz. Undan keyin Samoviy mehmondan keyin ozroq 3D yo'nalishiga, model yo'nalishiga o'tdim. Norma hamkor kompaniyasida Samarqand obidalarini 3D'sini yasash, teksturasini qilish, shunaqa virtual tour qilish niyat bor edi. O'sha yoqda ishladim. Undan keyin o'yin kompaniyasiga ishladim. O'zbekistonda shu o'zimizda Android iOS mana platformalariga o'yin qilish niyatlarimiz bor edi. O'shanda qatnashdim, shu o'zimizda kompaniya O'zbekistondagi. Kino ham bor edi, adashmasam. Keyin o'sha orada o'zbek kinoda Soy qo'shig'i degan filmda Hayat başladı. spesifik burchda qatnashdik. Endi nima deydi? Qilmagan Biz ishim ham qolmagan deydi. zohidni ham endi qilmagan ishimiz qolgan. Uni o'rtasida nima deydi? Virtual tur panoramali syomkalarga ham qatnashganman. Panorama anavilar nima deydi? Rasmlar tushirib, fotoapparatlar olib, endi nima deydi? Qorin tuyg'azish uchun u anavi ishda nima deydi? Iya joyi yo'q. Shuning uchun hamma narsani qilib ko'rganmiz. Undan Ya keyin buni nima ma'noda aytamiz? Okey, endi masalan hozir oxirgi paytda shunaqangi oxirgi 1-2 yilda xullas shu sohaga shunaqa kirding, boy bo'lib ketasan degan, xuddi boshqa etap yo'q deydi, nima qilishyapti? yo'q Shunga yo'q yo'q batafsil o'zi nima bo'lganini ozgina bir to'g'ri yo'q gapirish kerak. masalan Cinema Market'da ishlagan vaqtlarimiz ham masalan boshqa keyingi ishlarda ham O'zbekistonda ishlagan vaqtlarimiz ham nima deydi oyliklar sal qiyinroq masala edi ja bunaqa ortiqcha bo'lmas edi 1-2 oy kechikib 3 oy 4 oylab kechikkan vaqtlarimiz ham bo'lgan umuman ish topolmagan hozirgi masalan ishlar bor o'sha vaqtda ishlar ham kam edi o'shandan keyin 1 yil Ukrainada tajriba orttirib qaytdim. U yoqda man motion capture bo'yicha ishladim. 1 yildan keyin qaytib keldim. Keyin u yoqda shu Animagrad studiyasida davom ettirib hamkorlikda bu yoqdan turib keyin Ruslan va Lyudmila degan to'liq metrajli filmda qatnashdim. Undan keyin Rossiyani Jingliki degan Disney Rossiyski Disney kanali uchun qilingan Jingliki serialida qatnashdim. O'sha serialda ham 1 minutga yaqin animatsiya qildim 1 yil davomida. Endi hisoblab ko'rsa kuniga oyiga judayam kam mana mablag' tushadi. Chunki nima uchun? O'sha tajriba orttirish uchun qatnashdim. U hisoblagan puli judayam o'rtacha bitta shotni 14 marta, 15 marta qayta ko'rishardi. Shu Ivan Pavlov degan supervisor ostida ishladim. Undan keyin Ukraina boshqa firmalarda o'yin kompaniyada ishladim. Keyin Rossiyani yana bir ikkita Maytona degan o'yin kompaniyasida ishladim va oxirgi 4 yilda mana rejissyor bo'lib keyin Abdulaziz Haydarovni boshchiligida nima deydi qo'l ostilarida Matiz'da ishladik yana bir ikkita ko'p anolarda ishladik keyinchalik Qayoqda? hozir nima deydi multserial ustida ish boryapmiz 3 yildan beri mana shular Jasur aka, bitta narsani to'g'ri aytdingiz, ya'ni 14-15 marta dedingiz-ku.
Hozir masalan animatsiyada agar 5-6 marta qaytarsangiz xuddi haligidek tushunib qolmaslik uchun ham baribir bilish kerakda. Masalan o'tishinga 5-6 marta qaytarsangiz xuddi uni jo'rtagan nima qilayotganday emas, baribir o'zi bor demoqchiman, shunaqa narsalar bor. 20-30 martagacha nima qiladi? Ya'ni ayrim oylari shu tasdiqlangan animatsiya sekundlarim bor yo'g'i 4 sekund bo'lganda, bir oy 4 sekund animatsiya qilganman, uni puli ham arzimagan, u chet el bo'lgani bilan katta pul emas, 50 dollardan ham 70 dollardan beradi. 4 sekundni hisoblasangiz oyiga 200 dollar degani. 200 dollar, 200 dollar topiladi. Shuning uchun ha, ya'ni qiyinchilik shu shunaqa boshlangan deb, endi nimaga hammasini biroz oz-ozdan to'xtalyapti, chunki hech kim menimcha o'z-o'zidan bo'lib qolmagan. Ya'ni Azamatga o'tsak, Azamat bilan 2000 adashmasam, Azamat 2015 yilmida 14 yo 15 yil, chunki Azamat bilan ham shu sinema marketda, men o'zim ham sinema marketda, o'sha sinema uchalamiz ham sinema marketda chiqqanmiz, chunki o'zi bitta studiya shunaqa bor edi, kamida bittakta bor edi. Azamat bilan demak birinchi marta o'sha Kenja Botir degan filmda, multfilmda birida, keyin ikkisi ham chiqdi. O'shanda Azamat umuman bir yo'nalishini o'zgartirib, polni 3D grafik animatsiyaga to'liq o'tib ketuvdi. Unda haligi multiplikatsiyaga desam to'g'riroq bo'ladi. Men borganda bo'ynoq qilinyotgandi, tugatilyotgandi bo'ynoq. Bo'ynoq qilinyotgandi, keyin siz bilan anaqada boshlaydi. Sarvar normalmi bir Sarvar? Eshitilyaptimi ovozim? Ha, sizni eshityapmiz. Bo'ldi, eshitilyapti menga. Ha, demak, Azamatda davom etyapmiz Sarvar. Demak, Azamat bilan demak, hozir o'sha 2015 yilda deylik, mayli, 15 yilda shu biz 2014da bo'ynoqni qilgan bo'lsak, shu o'sha paytda kelgan birga shu yerda boshlab, keyin o'sha nima deydi, Kenja Botir birini shu birga boshlovdik. Shunda rikmida animatsiyam, yana bir narsa aytib ko'rmoqchi edimki, chunki bizni sohada hamma bir ham rikchi ham animator modelchi ham bo'lib ketaveradi, hammamiz menimcha shunaqa bo'lgan bo'lsak kerak, hammada ham boshidan bo'lgan. Manta jam qo'yib qo'yasiz. Ukam yozib. Ha, Azamat, endi bu yog'iga o'zingiz umuman boshidan o'zingiz ham to'liqroq bir ma'lumot bersangiz, boyagidek qanaqa etaplarni, saytlaringizdan keyin bunga o'tganingiz osonlikcha mana bo'lmagan-ku hamma narsa. Bir yo'q. O'zi men birda ana shogirdlarga har doim aytamanda, sinema marketda ishlab ko'rgan odam immuniteti bo'ladi juda ham kuchli. Hech narsadan qo'rqmasa bo'ladi. Boylik masalasidan ham, boshqa masaladan ham o'shanga ajribani oshiradigan joy bo'lganda. Ha, 3D ishni boshlaganim o'sha sinema market bo'lgan. Men borib u yoqqa ishlashni boshlaganimda u paytda men After Effects'da ishlardim. Cinema 3D'da, After Effects'larda motion grafika, mana shunaqa reklamalar qilardim, videolar. Keyin u yoqda maya so'rashgan, mayani o'rganib, shu yerda maya ishlab ketganman. Abdulaziz akamlar bo'lgan, mendan oldin уже Jasur akamlar уже ketgan bo'lganlar u yoqdan. Lekin menimcha Udalyonni sizlar qanaqadir reklama narsalar qilib berib yuringiz, o'sha bilishim bo'yicha. O'sha paytlar bizlar boshlagan paytlar shu Jasur akani kompyuterda uroqlari bo'lardi, eslayman. Ha, shu Mo'ynoqda rigini qilgandim bittasini. Yo'q, animatsiyadan darslaringiz bo'ldi. Animatsiyadan darslari bo'lardi, o'shani ko'rardik o'shalarni. Qiziqib qanaqa bo'lar ekan o'zi animatsiya degan narsa bu. Keyin sinema marketda bir adashmasam 2019 yillargacha ishladim, 3 yil. Uni orasida Toshkentdagi yana Futurist degan studiyada bir ikkita proyektlarda qatnashdim. Quvvatjon degan yana qanaqadir serial, reklamalar. Keyin orada Alini sarguzashtlari degan bitta serial boshlanmadi, uni unda qatnashdik. Azon TV boshchiligida Jolan aka, Turdixo'jayev rejissyor edilar. Ular bilan ishladik bir yilcha. Undan keyin adashmasam endi u orada shu freelance bo'ldi, boshqa bo'ldi, Turkiyadan ish, Rossiyadan ko'pincha ish bo'lardi, ora-orada mana shunaqa zakazlar. Asosan o'sha men qiladigan birinchi ish boshlaganimda o'zi nimadan boshlaganmanda man? Motion'dan boshlaganman, motion dizayndan. Keyinchalik animatsiya bilan rik qilishni boshlaganman. Endi orasida hammasini qilardik rostdan ham, to'g'ri kelardi o'sha rendergacha.
yetishmagandan keyin kadrlar yetishmagandan keyin majbur bo'lardik render qilishga ham там fx qilishga simulyatsiya qilishga shu har xil ishlar qilganmiz lekin rostdan ham endi o'sha paytlar nima deydi masalan kelsangiz kompyuter grafiksiz hammasini bilishingizda kerakli bu qabul qilinadi rostdan ham hozir lekin yaxshi lekin hozir mana уже hamma narsa chet elga o'xshab zamonaviy bo'lib uskuna направление bo'lib ketyapti ya'ni specialist so'raladi bu juda yaxshi narsa Xo'p, undan tashqari Panika. 2019'da katta yana bitta proyektga o'tdim. Funicle degan, Magic City degan parkda asosiy qahramon. O'sha u park Disney'ga qarab qurilgan. Disney misolida, Disney'da bilsangiz o'sha Mickey Mouse bor, ularni o'sha Funicle bo'lgan. Unga ko'p nima qilingan nima deydi ko'p kuch ajratilgan ko'p investitsiya kiritilgan katta proyekt bo'lishi kerak edi bir 3 yilcha yo'lda biz bir 150 ta video kontent qildik uni orasida serial там kichik детский topishmoqlar ashulalar sal 8 minutlik 10 minutlik serial bor edi uni ichida bir 10 ta 15 tacha u yoqda shu 10 ta kishi bo'lib ishladik 3 yilcha keyinchalik sal rejalar o'zgarib ketib bu proyekt sal orqa fonga tushib qoldi ham karantin bo'ldi boshqa bo'ldi shu bilan keyin 2000 hozir 22 bo'lsa 2021 adashmasam yo noyabrdan yo oktyabrdan mana 1 yil bo'lib qolibdi United Soft'da ishlayapman United Soft kompyuter grafikasi bilan shug'ullanadigan o'sha Toshkentdagi studiya asosan kinolarga efektlar qilishadi Hindistonga undan tashqari Rossiyaga O'zbekistonga endi bu yoqda ko'p qiladigan ishim asosiy endi generalistik umumiy o'sha har xil masalan bir xil paytlar bo'ladi kompoz qilish kerak bo'ladi effekt qilish kerak bo'ladi bu deydi Unreal'da ishlash kerak bo'lib qoladi lekin asosiy baribir nima mutaxassisligim bu yoqda o'sha rig bilan animatsiya maya bo'yicha animatsiya bo'yicha supervizorman shu kinolarda reklamalarda nimalar qilyapmiz hozirda xo'p man boya o'sha Jasur akamdan so'ramoqchi edim o'zi aytganlarida o'qish masalasi bo'yicha bilaman Jasur akam juda ko'p joylarda o'qiganlar man masalan lishni o'zim nima desa bo'ladi unaqa nima joylarda o'qimaganman rostdan ham lekin o'sha kitoblardan uroklardan o'rganganman o'zim lekin o'zim ham vaqtim bo'lsa hozir ham hali vaqt topsam o'qiyman degan niyatim bor ya'ni o'sha aytmoqchi edim o'sha to'g'ri yo'l o'shani maslahat beraman demoqchi edim и bolalarga manimcha qiziq bo'ladi Jasur aka bir qaytib o'sha narsani aytib ketsalar masalan maslahatlarda o'qiganlarni ishlaganlarini gapirib berdilar judayam zo'r shu Xudo mani xohlasa. fikrim rahmat Yaxshi. Oxir paytda adashmasam siz o'sha qalamdonlar, qalamchalar haqidagi o'sha donalar ha o'sha esimdan chiqqan o'sha Dono asos. Ha. Momo proyekt u yoqda o'sha animatsiya u yoqda animatsiya bo'yicha supervizorlik qilaman u yoqda ham основной hozir shu mayaga o'tkazish bilan u yoqda 3D Max bo'lgan hozirda mayaga o'tkazish nimasi ketyapti ishi ketyapti xudo Yaxshi. xohlasa yaqin yana seriyasi chiqib qoladi shu biza qatnashgan fanlarsenda qatnashgan seriyasi chiqib qoladi Ha, juda yaxshi. Sarvar, demak, siz bilan yaxshi bog'lanib oldik, ya? Sarvarni, Sarvarda adashmasam, ancha yillar mehmon Sarvar bilan, demak, tanishmiz umuman. Sarvar, o'zingizni bir u boshlangandagi proyektlar va hozirgacha umuman ko'pincha oxirgi paytlarda, ya'ni shogirdlar chiqarish bilan qanaqa vaqtingiz ko'p ketyapti. Animatsiyani, ya'ni bu qaysidir ma'noda O'zbekiston animatsiyasiga o'zingizni hissangizni katta qo'shib aytganlardansiz, chunki biz unchalik ko'p o'qitmaymiz hozir. Aynan men o'zimiz yo boshqalar. Ozgina o'zingiz haqingizda shu boshlanishi i proyektlar hozirgacha nima ish qilgansiz, Sarvari bir tanimaganlar bir tanib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Hop. Endi man oralaringizda eng kam stajlisiman. To'g'risi shu yerda o'tirganlarni hammasida yo'q deganda bir 8-9 yil staj bo'lsa, manda endi 5 yil bo'ladi. Bunaqa bir nima deydi? Katta istoriya ham yo'q, no endi qisqartirib aytaman. Nima qanaqa? Endi man animatsiyada o'qituvchim bo'lmagan. Esingizda bo'lsa 2016 yil atrofida adashmasam, sizning studiyangizga keluvdik G'olib bilan. O'quv markazi. Ha, o'quv markazi dedi o'shanda. Uchida yana o'rganamiz deb. Nimadir bo'lganda, xullas sharoit taqozo qilib, o'zim o'rganishimga to'g'ri kelib qolgan. G'olib keyin
o'sha Unisoft'da o'sha litsenniyet nimasida o'qigan Lazzakeda. Man Lazzake bilan bir ikki maslahatlashganimda yo'nalish berganlar menga. O'sha uchida animatsiya, rig, keyin model qilsangiz bo'ladi, yana kompoz shunga o'xshash yo'nalishlar. O'shalardan bittasini tanlab o'rganing deganlar. O'sha 2016-15 yillar atrofi. Shuni boshlaganman endi skachat qilib, ya'ni internetdan tekin darslarni yuklab olib, ularni ketma-ketlikda to'g'irlab olib, hammasi ingliz tilida edi. Tushunsam tushunmasam bir amallab, xullas salkam 1 yil vaqtim ketgan endi umumiylashtirib o'rganishga. Animatsiyani o'ziga taxminan 3-4 oy atrofida ketganda, сразу keyin Pavel bilan bog'langanman, Deep Animation'dagi. O'shan bilan keyin ishlash boshlaganmiz. Buni ham o'sha Deep Animation endi ochilayotgan payt edi. Shu keyin 1 yil, rovni 1 yil ishladim. Pomidor proyektida ishladim, yana bitta ikkita klip, har xil reklamalar, tam yogurt reklamalar, sladus, bu narsa, shokolad. Xullas juda ham ko'p raznobrazniy proyektlar kelardi. Lekin o'sha основной faoliyat pomidor bilan bo'lgan. Pomidordagi o'sha dinamichni xarakter, dinamichni animatsiya mani o'ylashimcha ancha katta effekt berganini o'ylayman. Keyin Pavel o'zi ham baribir bu maslahatlar berardi. Xarakter bo'yicha, ya'ni animatsiya bo'yicha ko'p narsani baribir undan ham olganman deb bemalol ayta olaman. Keyin nimadir bo'lib institutga kirib qolganman adashib. Yo'q, adashib deydi-yu. Xullas 1 yil o'qib o'tdi, qarasam bo'lmaydi, keyin sekin ketib yuborganman. Nima uchun bo'lmaganini ham ozgina aytib o'tsangiz ham yaxshi bo'lardi. Endi adsam bir xafa bo'lib qolmasin deyman-da. Kritikaga o'tmay turaylik dedik-ku. Bugun bayram-ku Bugun bayram. Bugun bayram ha. Xullas Yaxshi, yaxshi. instant o'zi ketib, keyin o'zi instant chiqmasimdan o'zi bir ikkita takliflar bo'lgan. O'sha Jasur aka ishlaydigan ishxonaga kirganmiz. Mobile development bir narsa edi xullas. Shu uzun oti xullas. O'sha yerga xullas ishga kirganman. Keyin 2 yilmi? 2 yildan sal oshiqroq shekilli. Ozgina freelance ham ishladik o'sha bilan. Orada G'olib bilan ko'p ishladim. Xullas, mani faoliyatimda mana hozir ko'pchiligilar eshityapman, animatsiyadan tashqari modeling, rigging yoki shunga o'xshash boshqa effektslarni ham ozgina faoliyatinglar bor. Именно mani situatsiyamda man faqat animatsiyani qilganman, chunki xarakter o'lgur, ozgina kaprizniroq. Rig qilasanmi yo'q deyman сразу. Men faqat animatsiya qilaman deyman. Aytadi-yu, yoqsa yoqmasa. Endi oldin shunaqa xarakterda, hozir u sal anaqa bo'lib, bundoq umuman o'zi yoshligam eti, harakat qilinglar, o'sha rigmi, modelingmi o'zinglar uchun o'zlashtirib qo'yishga. Masalan, men o'sha 1 yil o'qiganimda o'zimni o'zim Oracle skachat qilib, orada rigga ham o'rganganman, modelingga ham, baribir o'zimga foyda berdi. O'zbeklarda, o'zbek kontentida har doim ham unikalni pipeline bo'lmaydi-da. Ba'zi bir paytlarda model ham qilib ketardik, ba'zi bir paytlarda rig ham qilardik, no qochardim man u narsadan, ko'p qochardim. Animatsiyadan qo'lim chiqib ketmasin deb hamda. Shunga o'xshash bir faoliyatlarda yurdik. Endi oxirgi 2 yilda animatsiya quvonman, Whiteline'dagi o'sha proyektlar, yana bir ikkita reklama proyektchalar, keyin основной G'olib bilan hozir o'sha kichik bilag'onlarni ozgina tugatdik. Ancha bo'ldi unga ham. Asnan o'qituvchilikda hozirgi faoliyat. Endi ora chorada bu animatsiyalar o'zim ma'no ijodim bo'lib turibdi. Unaqa qanaqadir bir proyektda aktiv qatnashish taxminan oxirgi yarim yilda unaqa bo'lmadi. Bitta bo'ldi, tam ya maydaroq. Asosiysi o'qituvchilik qilamiz. Qarasak bozor kamayib ketyapti, hech kim dars bergisi kelmayapti. Jasur akani учебный центрga hech kim pul yetmasa kimdir ozgina Azoraga dars berish kerak. Hazir, hazir albatta. Yaxshi. Pulga Endi e'tibor berish yana kerak emas, sifati zo'r. to'g'ri, shu joyda yana bitta narsani aytish kerak. Masalan,
2010 yıllarda mana YouTube deyarli anaqa O'zbekistonda internet juda ham qimmat bo'lgan, masalan, video urug' degan narsani o'zi ham bir qiyin masala bo'lganda, ya'ni Tamam. kimlargadir ko'chirib, hozir juda ham menimcha video orqali siz hozir o'zingiz o'rgangansiz, masalan, aytyapsiz ko'proq o'zim uruglardan. Siz paytingizda ham ancha endi rivojlanib YouTube'lar nima qilyapti? Undan avval daji Albatta. haligi ham bo'lmaganda uruglar ham o'sha narsalar. Sovuq Instruksiyalarni bo'lmagan. o'qilardim, Ha, kitoblarni. PDF kitoblar bo'lardi asosan. Demoqchiman, mana o'zi ham o'rganish mumkinga misol, mana Sarvar ham bemalol o'zi Albatta. o'rganib o'sha nima desam boshida shunaqa qilgan. Lekin qiyin. Mana shu bitta narsani aytib ketay. Agar qaysidir o'sha sohaga endi kirib kelayotgan odamni imkoniyati, xohishi, puli bo'lsa, maslahatim ustozda o'rgansin. Tezroq Kimligini o'rgan. aniq bir aytib o'tirmayman, masalan. Manda yo'q, Jasur akada yo'q, Azamatda ahamiyati yo'q. Uni tepasida ustoz turib yo'naltirsa, o'zi o'sha duch kelgan xatoliklardan tez olib chiqib ketadi-da ustoz. O'sha 3 kun, 5 kunlik nimadan 2 sekundda olib chiqib ketadi probkadan, qo'pol qilib aytganda. Shunaqa, shunaqa. Maslahatim ustozni o'rgansin, imkoni bo'lsa. Ustozsiz o'rganganlarning immuniteti baquvvatroq bo'ladi, lekin ular sal uzunroq o'rganadi. Vaqti cho'ziladi ozgina, lekin ularning immuniteti baquvvatroq bo'ladi. No, ustoz bilan o'rganganlarniki slabiy degani emas. Ular ham baquvvat Ha. bo'ladi kerak bo'lsa. O'z xarakteriga bog'liq u narsa. Doğru, Shu. doğru, doğru. Xo'p, endi Abdulaziz, endi men qisqaroq qilaman. o'zingiz haqingizda aytib bering endi. Ha, qisqaroq aytaman. Men o'sha Jasur aka aytgan boyagi samoviy mehmon tugashiga borganman. Har xil bir niyatlarda deydi, bir o'rganib juda tez men ham naq qilmoqchi bo'lganman, lekin ichkariga kirib boyagidek boya osonlikcha pul topish bo'lmagan, chunki boyagi modellarni yasab ko'rganmiz, boyagi har bir nimalarni qilib ko'rganmiz. 2010 yildan demak hozir 22 yilgacha shu sohadamiz. Asosan shu birinchi ishimiz o'sha Toshbaqa degan multfilm bor, 3 minutlik bir ya eng men uchun esda qolarli, chunki o'shanda birinchi marta ham personaj modelchi, ham asosiy rikchi, ham animatorlardan bittasi bo'lganmiz. Ya'ni bu juda yaxshi imkoniyatda, chunki boshqa odam bo'lmaganiga o'zimiz ham o'rganib ham qilib o'sha narsani yaxshi bo'lgan. Jasur aka ham o'sha proyektda ham qatnashuvdi, asosiy joyini animatsiyasida. Bizga yana bir katta imkoniyat bo'lgan o'sha narsa ham, ya'ni chaqqalak degan, ya'ni yangi boshlovchilar uchun bir kichik multfilmlar bo'lardi. Bu yaxshi edida, masalan, imkoniyat kimdir noldan bir o'rganmoqchi bo'lsa, shu bahona o'rganib, keyin buyog'i boshlangan shu sinema marketda shu 2016 yilgacha ishlagan bo'lsak, orada boyagi kliplarga ham aralashganmiz, animatsiyonning diktasiga. Qolgani o'sha Toshbaqa, undan keyin bu Aql oy sarguzashtlari, Bo'ynoq, keyin bir Alisher Navoiyning bir asari bor edi, o'sha multfilmda ham TRD2 da aralashtirilgan o'sha Mehr va Suhayl degan, unda ham ozgina bir ishlaganmiz. Keyin Bo'ynoq, Kenja Botir, shu 2016 yildan keyin o'zimiz boyagi o'sha Aster studiyasi ish faoliyatini boshlagan. Yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman, Aster degan nomni Jasur aka o'ylab topgan. Jasur aka g'oyasi Bilmasdik bilan. degan. Ha? Biza Yo'q, bilmasdik Jasur aka indamay turibdi, hamma shu boshlab demadi. qo'ygan Zo'r zo'r. odamlar. Jasur aka o'ylab topgan, ya'ni maslahat bergan 5-6 ta nom, ichidan o'shanisi ko'proq nima bo'lgan. Va shu avtosarguzashtlar multfilmi bizni birinchi nima deydi, Черный пиари ham bo'lgan, anaqasi ham bo'lgan, Белый пиари ham bo'lgan. Shu bir payt, shu 2018 yilda bir nima bo'luvdi, lekin asli Matrizi ma'noda mashhur qilgan omadli multfilm. chiqdi. Omadli chiqdi va hozirgi kungacha 15 ta qism ishladik. Yana hozir 3 tasini ishlayapmiz. 18 ta, bitta to'plam qilish niyat bor endi, 24 taga yetkazish. Shu ungacha boyagi Jasur aka bilan, Azamat bilan shu sayyoh multfilmini ishladik. Keyin Asis Baqqol degan multfilm, keyin mana oxirgi nimamiz Yuki Ipak yo'li bo'ylab sayohat. Hozirgacha shu 2016 yil, 17 yillar shu o'quv markazi sifatida bo'lsa, buyog'iga shu o'quv markaziga boyagidek vaqtam bo'lmadi, chunki proyektlar bilan bo'lib asosan shogird olish shunaqa yo'l bilan bo'lib turdi-yu, lekin unaqa alohida bir o'quv markazi sifatida ishlatmadik. Hozirgacha shu animatsiya yo'nalishida ishlab kelyapmiz.
Endi bir savol bor edi. Hammaga endi masalan, birinchi Jasur akadan boshlasak, Jasur aka siz uchun animatsiya nima o'zi? Animatsiya Sevimli ishmi, mablag'mi yoki ya qanaqadir bir manga animatsiya hobby o'zi nima? Hobbi. hobby chunki mani Ozgina kengroq ma'lumot bersangiz. chunki man yaxshi ko'radigan ish chunki nima uchun unaqa deyish o'zi mani yo'nalishim umuman boshqa yo'nalish xalqaro iqtisodiy munosabatlar diplomatiyani Diplomat. tugatganman umuman boshqa sohadan bitirganman matematika ingliz tilidan endi yaxshi bilardim o'ziga normalni bilardim masalan matematikadan olimpiadalardan birinchi o'rinni olganman o'z yo'nalishim iqtisod bo'lgan lekin o'sha shu yoqda o'qib yurgan vaqtim ham nima deydi proyektlar qilishimiz kerak bo'lardi har xil darslardan shularni 3D'da qilishga moyillik bor edi hamma proyektlarimni shu 3D'da qilardim birinchi marta shu reklama proyektida Lacetti mashinasini reklamasini 3D'da qilgandik personajlar qo'shib narsalar qo'shib o'shandan beri nima deydi shu qiziqish bo'lgan keyin man bitirgandan keyin ish qidirganmiz o'zim soham bo'yicha umuman ish topolmaganman ishga qabul qilishmagan chunki propiska muammosi bo'lgan Qashqadaryodan kelganini Toshkentda olmas edi ishga bir yarim yil anavi bo'lgan nima deydi ishsiz yurganman o'shaning uchun nima deydi qiziqish baribir o'sha narsaga tortganda o'sha yerda ham ish Tortardı. qidirganimda ham shu animatsiya qilishga intilish bo'lgan o'zim ZBrush'da o'rganganman boshida keyin Maya'ni keyin Max'da keyin Maya'ni o'rganib o'sha sohaga qiziqqanman lekin o'sha hayotda o'ylamagandim man shu asosiy ishimga aylanib ketadi deb chunki u faqat qiziqish bo'lganda keyin man bu nima deydi pichoq suyoqqa taqalgandan keyin shu sohadan ishlashga majbur bo'ldik deydiku shuning uchun manga birinchi o'rinda animatsiya hobbiga yaqinroq nima deydi maza qilaman ishlasam o'shaning uchun qiziqishga e'tibor berish kerak pulga emas pulga emas chunki masalan hozir ham masalan boshqa ishlar ishdan tashqari 2 soat 3 soat 4 5 soat o'tiraman hech qanaqa pul keltirmaydigan ish bilan shug'ullanaman ya'ni animatsiya qilaman chunki shundan zavqlansa pulga unchalik anoqa qolmaydi nima deydi ehtiyoj emas nima deydi pulni o'ylamay qoladi pul keladimi yo'qmi shuning uchun birinchi o'rinda doim shogirdlarga ham aytaman qiziqish bo'lsin deb qiziqishni birinchi o'ringa qo'yingizlar deb Yaxshi. Azamat, sizda animatsiya nima o'zi o sizga? mangami to'g'risi boshlaganimda o'sha animator bo'laman deb boshlamaganman man ham xuddi shunaqa o'zi moliya institutini tugatganman qiziqishim o'zi boshidan kino bo'lgan rejissyorlik kino olishga qiziqqanman kinooperatorlik kinorejissyorlikka shu moliya institutini tugatishda kompyuterga qiziqib ketib kompyuter bilan ko'p ishlab o'sha Photoshop'lar orqali After Effects'larga o'tib qolib keyin o'sha Cinema o'tib qolib bir nimalar bilan videoga qiziqib qolib undan keyin o'sha 3D grafikaga o'tib qolganman nima demoqchiman ya'ni bir специальный bir masalan man animator bo'laman deb boshlamaganman shu bilan ketma ketlikda ishlab shu birinchi ish joyimni o'zida ham boshida boshqa narsalar qiyin kelgan o'zim masalan shu portlashlar fikslar bir narsalar suvlar dinamikalar o'zimga bir qiziq ko'ringan shu narsalar lekin animator kerak bo'lavergan ya'ni animatsiya qilish kerak bo'lavergan qayta qaytanga majbur bo'lib turib qilib ketib man o'zim eslayman shu bir o'zim man organizm animatsiyaga bir yilcha qarshilik qilgan shu kompyuterni oldida o'tirib kelib animatsiya ishlab turardim o'tirib qizib ketardim bor turib qochib ketgim kelardi qilgim kelmasdi nimagayam shu animatsiya boshqa ish bo'lsa bo'lmaydimidi lekin shu boshqa ish bo'lmagan keyin qanaqa nimadir qilib nimadirlar bo'lib bilmayman sekin sekin mehr uyg'onishni boshlagan o'sha siz bilan ishlaganda siz ishlaganlaringizni ko'rganman keyin o'sha man adashmasam o'sha paytlari Jasur aka iAnimate'da o'qiyotgandilar и bu yoqda Cinemarket'dagi u yoqda dars berardilar o'sha videolarni ko'rganman o'shandan keyin qanaqadir bir ma'no ko'rib ha animatsiya degan mana bunaqa narsa ekanku deb turib bir qiziqish paydo bo'lishni boshladida keyin har kuni animatsiya qilmasam turolmaydigan bo'lib qoldim o'rganib qoldim
Ha. Şu bilen Yani boshlanishidan qiziqish bo'lmasa ham baribir yok keyinchalik ha. o'z mehr berib qolgansiz-da. Toppa doğru, toppa doğru. Yani bir masalan, endi bilmaysiz-ku masalan, nima bo'lishini, qanaqa qilishingizni sinab ko'rasiz o'zingizni masalan. Hozir ham masalan orada bir fikslik qilib turaman. Masalan baribir mana ishim mana nima dedi? Faqat animatsiya emas-da. Masalan iloji bo'lsa shuni qilardim. Mana faqat animatsiya o'rganib, faqat animatsiyani qilaman. Lekin man o'zi shunaqa bo'ldi ishlarim har doim ko'proq generalist deydi bilsangiz, shu bilasiz generalist. Ko'p har xil nabralarda ishlar tushaveradi. И mana hozirgi kirib ishlayotgan studiyam ham ko'proq generalistlar kerak bu yoqda ham. Ya'ni faqat bitta направление emas, ko'proq направление ishla oladigan odamlar kerak. O'shaning uchun yana mana shunaqa joyga to'g'ri keldim. Endi taqdir deydimi buni? Yana shu hozir har xil narsa. Masalan, bir kun o'tirib bir oy animatsiya qilsam, уже oylab keyin animatsiya qilmasdan, rig, там, simulyatsiya bir narsalar qilib ketaman. Lekin bo'ladi. Animatsiya bari mehr boshqacha. Men endi animatsiya men uchun nima desa, hop, animatsiya men uchun bir hayot tarziga o'xshagan narsa-da. Ya'ni men o'zimni nima deydi anu har kim har xil narsadan mazza qiladi. Masalan, kimlardir o'rtoqlar bilan o'tirib mazza qilishi mumkin, masalan, kimlardir toqqa chiqib mazza qilishi mumkin. Men shu kompyuterni oldida o'tirib animatsiya qilsam, qorong'i xonada hech kim shovqin poqir qilmasa, men shu narsaga mazza qilaman ben. Shuning rezultatini o'zim ko'rib, keyin odamlar ko'rsa, mana shu narsani o'zi protsessni o'zini ashula ishni qilib o'tirish yoqadi menga, maza qilaman. И buni ustiga yana ko'rib animatsiyangiz yaxshi deyishsa, ustozlar ko'rsa, yo hatto auditoriyalar ko'rib zo'r desa, keyin unga yana pul to'lashsa, katta pul to'lashsa, keyin undan ham maza. Yaxshi. Mana Shunchadan shu narsa yosharib ketyapmiz deng, borgan sari. nima deysiz? Yani yosharib mazza qilib ishlaganimizni yosharib ketyapmiz deng-da. Vaqt o'tganini bilmaysizda. Yo'q. Qarab qarabsiz 4-5 soat o'tib ketgan bo'ladi o'tirib kompyuterni oldida. Mana shu narsalari yoqadi. O'shaning uchun nima deydi animatsiya menga mana shunaqa narsa. Ha, Sarvar-chi, Sarvarga. Mandami? Hozir ekan. Men endi animatsiya men uchun okean. To'g'risi men Okay. suzishni bilmayman, cho'kib ketaman-da okeanda. Xuddi Aha. shunaqa animatsiya. Cho'kib O. ketaman. İçinde tamam kop gitti ama eğer kimdir soğur. Keyin Aha. ikinci nabette pul elbette. Hiç Aha. kaysa cinni pulu oylamasına sahatarla mıydı gene işte. Doğrusu değil. Jutta oturken lan aylığını bitip sorap çıkayım bilez. Ha. Pul muhimmez deydi özler için. Ben animasyon tarla har tomonlama harakat qilganman, o'zimni informatsionniy nima mukammal qilib olishga, o'shaning uchun ham ingliz tilida yozganman. O'sha average salaries 3D animator deb yozganimda o'sha Glassdoor saytida chiqargan. Endi u chet eldagi o'sha oyliklarni ko'rsatgan 40 ming 60 ming atrofi там средний deb. Ko'zim ikkita ko'zim to'rt bo'lib ketgan, to'g'risi. Все, shundan keyin hech qanaqa сомнения yo'q. Fikr yo'q. O'zi ozgina qiziqish bor edi o'sha payt, lekin shunaqa holat bo'lganki, именно mana shu animatsiyada juda ham osonlik bilan ichiga kirib ketganman sohani. Ya'ni o'rganish bo'yicha ham ish bo'yicha ham. Bilmayman nimaga, balkim qanaqadir moyillik bordir yoki o'sha ijodiy qanaqadir bir muhabbat deydimi, yana qanaqa atash mumkin buni. Xullas, ichiga kirib ketsam tamom. Chiqarish Yaxshi. qiyin mani. Yaxshi. Men o'zimni kelgan fikrim, masalan, animatsiya yoki umuman multfilm ishlab chiqarishdagi har qanday yo'nalishdagi. Bitta yaqin oyinim bir shu gap aytdiki, ya'ni ham yaxshi ko'rgan ishing qilasan, unga ham pul to'laysan deb anaqa gapirardi. Ha, biz yaxshi ko'rgan ishimiz qilamiz, u yaxshi ko'rgan ishimizga pul to'laydi. Sababi qaysi ma'noda bu? Agar biz o'sha har qanday mana shu sohani odamni yaxshi ko'rib shu ishni qilmasa, menimcha uzoq ishlolmaydi. Masalan, men o'zim bu sohaga kirishdan avval ozgina boshqa ishda ishlab ko'rdim, boshqa yo'nalishda. To'g'risini aytganda, kechki payt kech bo'lsa qachon ish vaqti tugashini kutardim va tezroq ketsam derdim. Bu degani, demak, u yerda men unaqa mehr ham qo'ymaganman, bu soha imkon qadar tezroq tugasa ish vaqti degan. İşte bunlar. Lekin hazır günde bana hazır günde şu işletken sahamda yönelişimde naburu tez keç bu kol yaptı vakti yetmeye kol yaptı bunu içkere kırk etkemiz yani kızıkkan sahası da benimce içkem ana kıması gerekti böyleyim yani çarçamıydı
yeni çerçeve işleyiş gerektiğini yani, ama uzun mu? Sınav kursu yani bolada demek ki ben kimlerdir? Ben şu sahada bayağı gidiyor umman. Kırışıp gitti olmayalım. Kaçtır manada. Ne doğru tanılıp koyuyken bu işe mümkün. Uzun yön alışını. Kaç yön alıştı bu şey. Keyin bayağı azamattı yapı geliyor. Ya cesura geldi. Şu generalist diyemiz. O şey Uzbekçe varyantını misal için ayta degen bulsak. Bayağı her bir yön alıştı kurgen. Yani Her sahada generalist bir demeye şingil. gerek. Yani her bir yok. Bir Kupra şingilem demesi yani. Misal için her bir hak şingil. kurgen. Bunun bir şingil. Proyektlerde şuna kadar nasıl oluyordu ki. Muammoga duch kelib qolsa o'sha muammoni u render chirmaydigan har qanaqa muammoni nima deydi hal qilib mana bu joyda bundoq qilsang yoki ishni boshlashdan avval boyagidek pipelineni to'g'ri qo'yib boshlash uchun menimcha o'shanaqa mutaxassislar kamida bitta bo'lishi kerak har bir nimada hozir O'zbekistonda studiyalarda ham kamida bitta bo'lsa shu baribir u animator o'zini ishini bilsa boyagi modelchi o'zini lekin kimlardir uni birlashtiradi masalan ketma ketligi o'sha ma'noda baribir o'sha generalist degan yoki ko'p sohani ko'rib chiqqan odam ko'pincha shunaqangi ishlarga qo'yishadi har birini ko'rib chiqqan deb ho'p endi masalan biz hozir misol o'zi asosiy nimamiz shu o'zbek animatsiyasi haqida nima qilyapmiz misol uchun hozir aytishimiz mumkin animatsiyada yo pul mul endi u bor gap buni misol uchun uni naqlish kerak emas masalan boshqa tomondan yondashadigan bo'lsak o'zi umuman animatsiya o'zbek animatsiyasi deylik o'zbek animatsiyasini rivojlantirish uchun aynan animatorlar yoki umuman studiyalar nima ish qilish kerak nima qilsa o'sha qaysidir ma'noda hozirgi holatimiz deymiz hozirgi holatdan biroz yaxshi tomonga o'zgaradi Jasur aka bir fikrlaringiz bo'lsa masalan hozir rivojlantirish kerak degan gap qilamiz baribir to'g'ri buning uchun rahbariyatdan birontamiz chaqirsa-da savol bersa mana multfilmni ha rivojlantirish yo uchun yo desa ular endi yo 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 baribir so'rasa-da bizadan nima qilsak o'zi rivojlanadi desa biz ha aytamiz-da qara ayting shu bir fikrlaringiz balki kimlardir eshitadi shu narsani balki eshitib qolar qadimgi foydali narsalarni shuning uchun aytaverish kerak ko'p aytaman yana qaytarish bo'lsa ham ko'rib turganlarga tomoshabinlarga shu bizada shu animatsiya bozorini rivojlantirish kerak sotish ya'ni animatsiyani bozor shaklida sotishni yo'lga qo'yishimiz kerak buni davlat tomonidanmi boshqadanmi o'z odamlarni o'zi tomonimi shu tomonni yo'lga qo'yish kerak deb o'ylayman hozirgi masalan davlat tomonidan beriladigan pullar yoki ular to'xtab qoladi ayrim vaqtlar umuman bo'lmay qolishi mumkin yo'naltirish va davlat mablag'larini shuning uchun частный studiyalar mana bu United Soft mana o'zini proyektlarini qilyapti mana shu narsalar ko'payishi kerak deb o'ylayman buning uchun pul qiladigan sxemani o'rganish kerak studiyalar deb o'ylayman animatsion studiya o'sha proyektni loyihani sotib pul qilishni yo'nalishini yoki bir shu bozorini rivojlantirish kerak o'sha narsani chunki o'sha bir studiya masalan yangi multfilm boshlasa o'zbekcha aytaylik masalan Farhod va Shirinni boshladi yoki Hamzani boshladi deylik qancha serial bo'ladi yoki qancha bo'ladi o'sha narsani sotish imkoniyati bo'lsa u ko'proq ishchi oladi va qanchadir davomida endi har bir ishchi bitta oilani boqadi deganida uning uchun man birinchi o'rinda shu mana bu nima deydi chet eldan multfilmni ko'chirib olib televideniyalarga qo'yishni bir cheklash kerak deb o'ylayman man bu qonunchiligida rivojlantirish kerak bir sal nima deydi qattiqroq qilish kerak deb o'ylayman agar masalan boshida bo'ladi masalan nima uchun aynan televideniya deyapman chunki televideniya sohasi pul ko'p o'ylanadi birinchidan ayniqsa hozirgi O'zbekistonda keyin o'sha kontent kerak bo'ladi masalan tasavvur qiling boshqa chet ellik multfilmlarni qo'yishni iloji bo'lmasa o'zimizni studiyaga Aster Animationga United Softga boshqa kompaniya Deep Animation keladida bizaga multfilm kerak serial kerak necha oyiga shuncha soat 4 soat 5 soatlik serial kerak deydi u studiyalar ham keyin sizlar ham ko'proq ishchini ovola boshlaysizlar chunki bilasizlar mana shu animatsiyani olib televideniyaga har oyiga sotsa bo'ladi ularga chunki chet ellikini qo'yaman desa Disney multfilmini Pixar degan qo'yaman desa huquqini anaqa qiladi ular sudga berib pul talab qilishi mumkin mana shu narsani qilsa manimcha juda turtki bo'ladida mana bu bozor rivojlanib ketadi chunki частный biznesni rivojlantirish kerak baribir
Oddiy odamlar multfilm qildirmaydi. Chunki masalan vizualizatsiyalar, boshqa modelinglar rivojlangan. Chunki oddiy odamlar ham kerak. Masalan, eshik ishlab chiqaradigan sexni kattasiga eshik modeli kerak. Ular so'raydi. Oddiy odam qilib beradi. Lekin hech qaysi odamga masalan 2 minutlik multfilm kerak emasda. Masalan, o'g'liga yoki onasiga yubileyga sovg'a qilish uchun-da multfilm. O'sha narsa juda qiyin. Shuning uchun mana bunaqa tomondan qilsa to'g'ri, mana televideniyega biroz kachestvasi pastroq bo'lishi mungkin, lekin bu start beriladi, juda ham katta bozor aylanib ketadi. Masalan, Rossiya nima uchun rivojlanib ketdi animatsiya sohasida, yoki Ukraina nima uchun rivojlanib ketdi? Aynan shu televideniya hisobidan-da. Avvalgi anularini ko'rsak, nima deydi, juda ham sifati juda ham past edida, lekin o'sha narsa turtki bo'ldi, o'sha bosqichdan o'tishimiz kerak. Bizda hali shu bosqichni boshlamadik, ya'ni televideniya uchun juda ko'p sonli serialda qilishimiz kerak deb o'ylayman. Jasur aka juda ham to'g'ri aytdingiz. Masalan, men hozir shu Turkiyani nimalarini eshityapmanki, televideniyasi har qanaqa qo'yiladigan narsa uchun pullikmi, tekinmi farqi yo'q, shartnoma tuzadi va undan keyin televideniyaga qo'yishga ruxsat beradi, ya'ni egasi bilan. Masalan, bu narsa rostdan oddiy, masalan, YouTube'da ham hozir biror bir video qo'ysak, agar egasi bo'lsa, darrov arz qilsa, uni o'chirib tashlaydi. Yani televideniyada ham rostdan shu narsani umuman hozir qo'yayotgan multfilmlarni men o'ylaymanki, hech qanaqasiga sotilmasa kerak. Xuddi shunday sotilmasa kerak. Internetdan ko'chiriladi va u dublyaj qilinadi va bemalol efirga uzatilyapti. O'sha narsani o'zi menimcha ancha bo'g'ayapti, lekin o'sha narsani hamma biladi. Menimcha o'sha mas'ullar ham bilsa kerak. Biladi va uni bilmaslik qoladimi bilmadim. O'sha narsani boshlasa demoqchiman, nafaqat multfilm, kino sohasi ham hammasi o'sha bog'lab turibdi. Demoqchiman, bu yerda ular mutaxassislar ham bu hozir buni oldida ikkinchi darajaga tushadi, chunki o'sha narsa avtomatik ishlagandan keyin talab boyagidek kuchayadi va xohlaymizmi, xohlamaymizmi, boyagidek o'shanaqa multfilmlar yoki kinolar kerak bo'ladi. Men yana bir ma'lumot sifatida aytib qo'ymoqchiman. Aynan shu masalalar bo'yicha bir juda bir yuqori anaqadan shunaqangi suhbat bo'ldi-da, tashkilot deydi, boshqaruvdagi yuqoridagi tashkilot, ya'ni aynan shu soha bo'yicha shu narsani so'radi va aynan shu fikrlar aytildi biz tomonidan. Aynan ko'proq shu tomonga bog'liqligi umuman. Masalan, futbol bilan boksni oladigan bo'lsak, boksda yakkama-yakka jang qiladi, kuchli bo'lsa albatta yengadi. Lekin futbolda bir kishiga bog'liq emas. Bizni animatsiya yo'nalishimiz ham xuddi bir kishi multfilm qilib darrov seriallar ishlab tasha olmaydi, chunki o'sha ma'noda gruppa, ya'ni guruh bo'yicha bog'liqda ham juda katta kuch talab qiladi shu ma'noda. Lekin o'sha takliflar nima qilindi, bir yaxshi xabarlar ham kelyapti. Menimcha umuman animatsiya yo'nalishi bo'yicha bir yaxshi xabarlar chiqib qoladi. Aynan Azamat, sizlarda Sarvar bir fikrlar shu. Parol gapirasizmi? O'zingiz gapiring, birinchi keyman. Men to'g'risi aytdim-a, şey, Toshkent Moliya institutida o'qiganman. Qiziq joyi, o'sha Moliya institutiga kirishdan oldin ham o'sha kino olaman deb yurardim-da. Hali ham o'sha maqsadim bor, rejissyor bo'lish, kino olish, man nimadir man shunaqa narsalar qilish, ya'ni storytelling deydi-ku bizlar, tegin voqea hikoya gapirib berish. O'sha narsaga juda qiziqamanda man. Hozir bor o'sha. И o'sha paytlari nimaga O'zbekistonda mana shu kino sanoati uncha rivojlanmagan, nimaga film sanoati rivojlanmagan, nimaga aynan mana shu kontent sanoati rivojlanmagan degan 2014 yillarda kurs chiqmoqchi bo'ldim man. Manga biriktirilgan rahbarga man juda ko'p ma'lumot tayyorlab keldim-da, ko'rsatdim. O'zim qiziqa degan narsam uxlamasdan tayyorlaganman bu narsalarni. Lekin mani o'sha paytdagi adashmasam g'aznachilikda ishlaydigan bitta domlam hamma narsani qaytarib yuborgan. Bu narsaning isbotini keltira olmaysan, bor asoslangan narsaga, ya'ni bir tayyor eski narsaga bag'ishlangan bir narsa qilgin, ustiga yani referens sifatida foydalanib ko'chirib nimadirlarni o'zgartirib qilib olib kelgin, boshing og'ritmasdan. Hozir sen bunga boshqacha savol berib qolsa, ertaga himoya qilolmaysan bu narsani degandi. Lekin rosa alam qilgan o'sha payt, to'g'risi keyin juda bir oddiy sodda mavzuga nima qilganman, keyin umuman o'zi alaqasi yo'q bu narsaga, shu moliya sohasiga aloqador bo'lgan temaga keyin kurs chiqganman.
shu bilan adashmasam diplom ishi diplom ishi haqida ketyapti, 4-chi kurs paytim edi. Xullas, o'sha Jasur aka aytayotgan, siz aytayotgan gapga bog'liq bu narsa. Ya'ni nima mavzu? Mavzu o'sha. Anu kinoda ko'rgan bo'lsangiz, mana bu ruchkani sotmanga deydi-ku. Eng oson yo'li masalan nimadir yozib ber deydi, masalan nimadir yozib ber desa majbur oladi, chunki ruchka yo'q unda, yozish kerak. Ya'ni talab bor, keyin bu taklif paydo bo'ladi, buni olishga ehtiyoj paydo bo'ladi. Ya'ni yaratish kerak bu narsani oldinda. Hozir tasavvur qiling, mana O'zbekistonda o'zingiz multimedia qilibsiz, ablatsaga bilasiz qancha pul ketadi bunga. Siz uni o'zingiz masalan sponsorlik qilib yoki qanaqadir sponsor topib bu narsani yaratsangiz, oylik to'lashingiz kerak, arendangiz, kompyuter texnikalaringiz juda ko'p pul ketadi. Lekin baribir dunyo standartidan past ketadi. Dunyoni nimasi o'rindidan, ya'ni zamonaviy mamlakatlardan past nima ketadi. Lekin siz o'sha multfilmni olib borib turib, 10 minutlik multfilmni palon pul desangiz, bu yoqda ular aytadi sizga, deydi, sanikini palon pulga olaman, sifati ham mana bunaqa ekan, mana bu tekin turibdi-ku bu yoqda, deydi. Men nima deydi, prima emas, ko'chma ma'noda aytaman, mana tekin turibdi-ku, nima qilaman sanikini, deydi. O'ziz o'ylab ko'ring, masalan sizga ruchka kerak bo'lsa, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan bitta ruchka 100 so'm, bu yoqda turibdi mana, nechta millionta ruchka turibdi 1 so'mdan. Siz buni hech qachon olmaysiz-ku baribir, sizga kerak emas bu. Kim oladi buni? Hech kim olmaydi hech qachon. O'shaning uchun juda to'g'ri masala bu narsa, masalan mana ichida yurgan odamlar biladi. Prosta o'ldirib yuboradi. Gap ko'rdi, masalan pul ko'p bo'lishi kerak, yani davlat qanaqadir pul ajratishi ham kerak emas. Shunchaki mana shu qonuniyatini yo'lga qo'yib qo'ysa, avtorskiy mualliflik huquqlarini odamlar kontent yaratishni boshlaydi. Masalan hamma ichida qiziqishi bor odam hozir masalan men kino qilaman yo film qilaman desa jinnimizdan pul topib bo'ladimi bundan, deydi. Bir tarafdan haqiqat, haqiqatdan ham shunaqa. Chunki biladi O'zbekistonda mana shunaqa sharoit. Chunki film qilgan odamga kim uni sotib oladi? Mana shu narsani davlat qilib bersa, masalan hozir ko'p-ku mana nimadir chetdan tovar kelsa, elektr mahsulot bo'ladimi, mashina bo'ladimi, shunaqa katta boj qilib qo'yibdi, majbur O'zbekistonnikini olasiz. Chunki O'zbekistonni rivojlantirish kerak. Bu yomon narsa emas. Hamma mamlakat shunaqa, Xitoy ham shunaqa qiladi. Xitoy даже Google'larni ham ishlattirmaydi-ku, o'zini narsasini ishlattiradi, hamma narsani o'zi rivojlantirish uchun. Shunaqa qilinsa, mana bu ashulalar ham, hamma nima kontent bo'lsa, ya'ni ko'chirish mumkin bo'lgan, iloji bo'lgan narsani hammasini avtomatik qilib qo'ysa, birinchi bo'lib o'sha balo boshida sasiydi, tepadan televideniyadan boshlansa, internet kontentmi, mana shu qaytki nima chiqarilsa, rasmlarni ham olib ishlatib yuboradi, videolarni ham olib ishlatib yuborsa, hech kimni ishi yo'q, uni kimdir mehnat qilgan, unga o'sh qizig'i yo'q. Mana shu narsalar yo'lga qo'yilsa, avtomatikki bu bozor rivojlanib ketadi. Mana shu narsa juda juda eng davlat qilishi mumkin bo'lgan ish, ya'ni bizlar tarafdan davlat nima maslahat beriladigan bo'lsa, o'sha narsani qilib berishsa, hammasi o'zidan o'zi rivojlanib ketadi. O'zidan o'zi topadi. O'zidan o'zi hech narsa qilish kerak emas. To'g'ri, o'rgatadigan odamlar kam, hozir kadrlar kam, lekin ko'payadi bu narsa. Juda tez ko'payadi. Mana masalan ishlab chiqarishga keladigan bo'lsa, juda misol ko'p. Hamma masalan bittagina narsaga yo'l qo'yib bersa, odamlar hammasi juda kiradi. Bilmaydigan odam ham kiradi, biladigan odam ham kiradi. Kimdir eplab ketadi, kimdir epla olmaydi. Lekin soni ko'payadi, raqobat paydo bo'ladi. Mana shu narsa mani fikrim, lekin to'g'risi boshqa va o'ylayman, hech qanaqa yo'li yo'q. Uni o'zimizni aldab bir narsada katta rejalar qilib, palon mana bu yil 50 milliard ajratamiz, trillion ajratamiz, mana shu hech qanaqa foydasi yo'q. Kimlardir qo'lidan o'tib, baribir kichkina studiyalarga borgani bilan ular katta ko'p kontent yaratib berolmaydi odamni ehtiyojini qondiradiganda. Undan ko'ra o'sha xususiy bo'lib qolsa, o'sha Jasur akam aytganlardek pul topa olishini bilsa, qilishni boshlashadi, pul tikishadi bunga, riskovat qilishadi, yangi idealar qilishadi, qiziqarli narsalar qilishadi va shu bilan rivojlanib ketadi deb o'ylayman. Sarvar, rahmat. Birim aytadigan bo'lsam, endi albatta bizani hozirgi intervyuyimizni o'sha именно animatsiyani o'zini rivojlantirishiga mas'ul shaxslar ko'rib ham o'tirmasa kerak, hattoki ko'rgandan keyin ham vau, shunaqa qilishimiz kerak ekan, shuncha payt o'tirgan ekanmiz demak, chunki ularni o'zini interesi bor. Kimnidir anda masalan o'zini qonunchilik qanaqadir normalar bo'lishi kerak va hokazo hokazo tartib intizom bo'yicha qiladi ular ham. Yaxshimi yomonmi man bilmayman, u qanaqa tizim ketadi. Hozir internetda kimnidir yomonlash ham noto'g'ri narsa. Umuman olganda hozir mandan oldingi aytgan gaplaringizni ko'pchiligi, hammasi ham bo'ladi, to'g'ri gap, ya'ni o'sha talab yo'q yoki shunga o'xshash bir holatlar. Men o'ylaymanki, siz bilan biz hozir davlat mas'ul shaxslarini nima qilish kerakligini aytib o'tirganimiz bilan ular bab qilmaydi. Bu o'zi isbotlangan narsa. Ne to'lki bu animatsiya sohasi ko'p sohalarda bu kuzatilyapti.
Masalan, kimdir mashina olgisi kelsa, o'zingiz bilasiz qanaqa ahvol. Qo'pol qilib aytganda, men o'ylaymanki, O'zbekistondagi ochiq studiyalar, ya'ni bor studiyalar o'zini ish faoliyatini 90% holatda chet el kontentiga yo'naltirib, o'zini o'sha ichki proseslarini, proyektlarini hammasini anglizishni proyektlarga aylantirib va ichkaridagi mutaxassisligi to'lanadigan pul miqdorini oshirish kerak deb o'ylayman. Endi именно studiya ochgan odamlar. Nimaga? Chunki biz davlatni himmatini kutib o'tirsak, yana 100 yil o'tirishimiz mumkin. Biz bilmaymiz qachon bo'ladi bu narsalar. Lekin biz точно bilamizki, ingliz tilini o'rganib yaxshi mutaxassis bo'lgan odam onlayn ham o'sha anglichan yoki amerikanlar bilan zo'r pulga ishlaydi yoki shu yerdagi studiyalar bilan ham zo'r pulga ishlaydi. Men nimani muhim deb bilaman? O'zbekiston territoriyasida nechta mutaxassis borligini muhim deb bilaman. Chunki biz o'tirimiz hozir 3 4 ta bo'lib o'tirimiz. Qaysi ma'noda bu ayanchli holat. Mutaxassis miqdori juda ham kam. Bizadan tashqari bor. Kimdir bizadan balanddir, kimdir bizadan pastdir. Biz bilgan bilmaganlarimiz. Lekin men bilganlarim aniq ayta olmaymanki 50 tadan oshmaydi O'zbekistonda animat. Hattoki 40 yoki 30 tadan ham oshmasa kerak. Haqiqiy o'sha proyekt ustida ishlay oladigan animatorlar. Nimaga? Chunki ko'pchiligi kelyapti-da, akasi yo'q, ukasi yoki ammasini o'g'lidan so'rayapti. Animatsiyani o'rgandingiz mana faloncha akada qancha oylik olyapsiz mana ishlayotganingizga 3 oy 5 oy bo'libdi desa u aytadi masalan 3 milliongacha masalan summani aytishi mumkin-da. Shunaqa qo'shnisi masalan mashina bozorida turib bir oyda 500 dollar urib yotibdi. Bu oddiy faktor. Biz o'zimizni ichki bozorimizdagi ishchilarga to'lanayotgan narx navoni ko'tarmasak bo'lajak mutaxassislarni qiziqtira olmaymiz. Siz aytayotgan narsa masalan bo'lib qolgan taqdirda ham masalan qaysidir davlat xodimi voy to'r etishibdi shu odamni kel shuni qiling dedim vdruг bir oy ichida o'sha zakazlar ko'payib o'zbek filmdan guppa guppa 3 tadan zakaz tushib qolgan taqdirda ham hozirgi O'zbekistondagi mutaxassislarni miqdor darajasi ko'tara olmaydi u nagruzkani. Man o'zimda bemalol o'zimni tajribamdan kelib chiqib ayta olaman. Har bitta studiyaga 3 tadan multfilm beraylik, deadline'ni qo'yaylik, jahon standarti bo'yicha sifatini ham, boshqasini ham, deadline'ni ham qo'yaylik, ko'tara olmaydi. Nimaga? Studiya loqayt yoki sifatsiz demayman, mutaxassis juda ham kam. Mutaxassisni o'zini birinchi navbatda ko'paytirib olaylik, bir bemalol bo'ladi keyin. Ana O'zbek filmdan 10 ta zakaz kelmaydimi? Xohlasani 100 milliondan xohlasa 1 milliarddan kelsin. Zato biz qila olamiz. Nechta studiya? 5 ta, 10 ta farqi yo'q. Zato har bitta studiyada yo'q deganda 30 ta zo'r mutaxassis bo'lsa, ana o'shani biz qo'rqmay ayta olamiz. 30 ta mutaxassis bor degani bu уже studiya funksioneri chiqyapti degani. Qanaqa ma'noda? Chet ellik proyektlar bilan zo'r pul ishlab o'tiribdi. Biz уже O'zbekistonni o'sha san'at vaziri bo'ladimi yo o'zbek film bo'ladimi yoki shunga o'xshash boshqa mas'ul joylarni qanaqadir beradigan chaqa chuqa zakazga ham qarab o'tirmaymiz. To'g'risi. Man bekitmasdan сразу aytdim. Man qanaqa o'zbek proyekt bilan ishlagan bo'lsam har doim muammo bo'lgan. Proyekti boshlanishidan oxirigacha pul bilan muammo bo'ladi. Yoki ijodiy taraflama noaniqlik bo'ladi, loqaydlik bo'ladi. Ssenariyni o'sha patvidit qilishini o'ziga qancha oyla ketib qoladi kerak bo'lsa. Yoki ichkaridagi pulni o'tkazib berishdagi har xil makinatsiyalar bo'lishi mumkin. Biz hozir o'zbek bozorini rivojlantirmoqchi bo'lsak, ofitsialni keladigan multfilmni miqdorini ko'paytirganimizda hech ham foydasi yo'q. Bu ko'paymaydi ham. Uni o'zini o'sha tepada o'tirganlar hal qilib yursin. Biz eng qizig'i, eng muhimi, o'zimizda ishlaydigan yoki ishlamoqchi bo'lgan mutaxassislarni zo'r boqib qo'yaylik oylik bilan. Ularni ukasi bo'ladimi, jiyani bo'ladimi, shundoq keladi studiyaga. Okay deydi, ishlayman deydi. Zato hammani qo'lida zo'r zo'r proyektlar bo'ladi. Agar biz jahon bozoriga promo harakat qilsak. Ana o'shanda. Endi Bemalol yani bo'ladi. yaxshi fikr juda ham zo'r. Faqat siz boyagi bu yog'ini ham ochib ketingda. Masalan, jahon bozoriga ham misol uchun shunchaki o'zi mening keyingi savolim shunaqa. Shunaqa edi. Shuda bir qo'shimcha Masalan, qilsam bilan. Sarvar bemalol. aka to'g'ri aytdi. Juda narsa masalan tasavvur qiling hozir qaysidir studiya yoki qaysidir davlat idorasida masalan shuncha million dollar olinglar masalan 1,5 soatlik multfilm ishlanglar desa mutaxassis topib berolmay qolamizda. Bu degani butun O'zbekistondagi hamma animatorlar yig'ish kerak.
Ya'ni bitta studiyada shunchani topish juda qiyin. Masalan, 1 yilda yo 2 yilda 1,5 soatli ishlanglar desa, o'shancha mutaxassis topishga qiynaladi. Chunki haqiqatdan nima deydi, Sarvar aytgandek, mutaxassis kam. Даже hozir masalan tayyor qilib mana boshlanglar desa, uni hammasi 2ta 3ta har bitta studiyada 2ta 3tadan animator bor, jami yig'sa 50 ta chiqar, 50 tani o'zi ham yetmaydida masalan. Ular aytgan narsaga chiqmaydi. Shuning uchun juda mana shu narsa to'g'ri deb o'ylayman. Odamlarni o'zini ham rivojlantirishimiz kerak. Ya'ni O'zbekiston bozoriga emas, chet elga harakat qilaverish kerak mana shu animatorlar, hozirgi yosh animatorlar O'zbekistonni qayerdan ish topar ekanman degan fikrda emas, undan Albatta. kengroq, undan kengroq. Qaysi davlatdan ish topar ekanman degan savolni qo'yingizlar. Rus tili o'rganingizlar, ingliz tili o'rganingizlar va hokazo. Mana shunday. Mana shu qo'shimcha qilmoqchi edim. Aha. Mana O'zi bitta qo'shib chiqsam bo'ladimi? bo'ladi. Ha, gapingiz bo'lib qolmadimi? Yo'q, Yo to'ppa yo to'g'ri yomon. mana shu narsa. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ya'ni o'zi mutaxassis bo'lib chiqadigan, mana o'qituvchilik qilaman, shogirdlarga ham shunaqa maslahat beraman. Bitta bu bozor emas, umumiy qarash. Birinchi o'rinda til o'rganish kerak bo'ladi. Bu juda to'g'ri gap. Kadr yetmaydi hozir masalan. Mana sizlarga pul mana qilinglar degani bilan kadr yetmaydi. Mesela şu seriallerini koyalım. Türeski seriallerini zapt etkiyenler ki kanaka seriallar çıkıp gitti. Sonu kopya ediyor. Sıfat için yakışılan bana bari. Bari sıfat için işte diyen bu mesela camuha bu mesela kızık kadın adamla bu mesela sıfat yakışılan mıydı? Sonu kopya uğradı. İş kopya uğradı mesela. Topa diyen pulu hem kopya işi mümkün. Bu bundan taşkarı mesela yani not doğru fikir bu polisi mümkün. Ben bu ayet otkenim. Yani Content O'zbekistonda yaratilayotgan content masalan shu yaxshi oylik berilsin deb gapirilyaptiki masalan gapirilyapti yaxshi oylik berilsin deb shu yaxshi oylik berish uchun haqiqatdan O'zbekistonning bozorida qiyin masalan juda to'g'ri bu narsa shu chetga qaralsa chetdan rostdan ham juda masalan ular uchun arzon pul bo'ladigan bo'lsa proyekt bo'ladigan bo'lsa bizga kelganida bizga haqiqatdan O'zbekiston bozoriga qaraganda 2-3 barobar 4-5 barobar qimmat bo'ladi bizlar uchun bu juda to'g'ri fikr. Bundan tashqari yana ben aytib o'tmoqchi edim. Boyagi masalan, qanaqa ma'lumot, yani odamlar noto'g'ri yozib kommentariyada o'qiyapman. Sof nima to'g'risida o'xshab deydi, yopib qo'yinglar chegarani deydi. Bunaqa ma'lumot emas. Hozir dunyo o'zi shunaqa mana. Hozir Abdulaziz gapirib o'tdilar, Turkiyada televideniye sotib oladi hamma narsani. Ya'ni nimadir siz masalan Madagaskar ko'rmoqchimisiz, Kung Fu Panda ko'rmoqchimisiz, uni litsenziyasini falon pulga sotib olish kerak. Asha Medved ko'rmoqchimisiz masalan. Lekin o'sha narsani agar sotib oladigan bo'lsa o'ylab qo'yishadi. Ya'ni hammasini qo'yib tashlashmaydida. Keyin o'zimizda ishlab chiqarsak qanaqa bo'ladi degan fikr paydo bo'lishiga ya'ni aytolmayman bu narsani. Ya'ni litsenziyali ishlaylik, qonuniy ishlaylik degan ma'noda buni yopib qo'ying degan hech kim nima qilmayapti. Hozir konkret noqonuniy ya'ni piratskiy qilib qo'yib yuborishayotgani bor. Mayli, hamma qiladi demayman. Bu juda ko'p bunaqa narsa. Ha, Shuning uchun to'g'ri. raqobat o'lib ketyapti. Mana shu To'g'ri. fikr. Ya, ikkinchi yana sababi bor. O'sha misol uchun uni sotib olsa, o'sha har qanday proyektni televideniye sotib olsa, baribir o'sha puli nima deydi, o'sha studiyani yoki jamoani rivojlanishiga borib tushadigan narsa. Ya'ni o'sha oldi berdi pul aylanadi demoqchiman o'sha. Endi keyingi shunga bog'liq narsa, masalan, sizlarga ham shunaqa ko'p bo'lgan, ya'ni bu sohaga yaqin yoki sal uzoqroq bo'lganroq mutaxassislar beradi, lekin ichkaridagilar uncha ko'p bermaydi. Ya'ni bitta savol. Netflix'ga animatsiya qilib bersalaring bo'lmaydimi? Yoki Disney'ga qilib bersalaring bo'lmaydimi? Yoki falon studiyaga qilib bersalaring bo'lmaydimi deydi. Masalan, Jasur aka. Shunaqa. Shunchalik oson shunaqa studiyalarga shunaqa animatsiya qilib berish. Uni menimcha o'ziga yarasha talablari deydi, sifat deydi, to'g'rimi? Balki bu tomonni ya'ni bizim mutaxassislar kuchi yetadimi yo'qmi u masalan shu ularga uncha qiziqmasa shu savol ko'p beriladi ya'ni shunaqa hozir deydi Netflix shunaqa rivojlanish shunga multfilm qilib bersalaring bo'lmaydimi deydida nima qilish kerak o'shaning uchun Jasur aka masalan birinchi sizdan boshlang tajriba birinchisi endi ko'p narsani aytolmayman nima deydi zasekrechena deydiki nd bor o'zim bilganlarimni aytolaman birinchisida любой man bu kanallarga Netflix bo'ladimi, Disney Plus bo'ladimi, HBO Max bo'ladimi? Bizada ular narsalar yo'q, lekin chet elda bor. Chet elda masalan Yevropaniki, o'ziniki bor. Hamma kanallar ularga kontent sotib oladi. Kontent sotib oladi studiyalardan. Har xil studiyadan kontent sotib oladi. O'sha kontentni sotib olish uchun talablari bor. Masalan, multfilm sotib olsa 1 soat, 1,5 soatlik multfilm bo'lishi kerak. Masalan, yaqinda eshitganim Spa Studio, ya'ni Sergio Pablo'sda Klaus degan multfilmi chiqdi.
eslay ko'rgan bo'lsangiz, bir necha Hı. yil avval o'sha multfilmni chiqargandan keyin kontent tayyor bo'ldi. Endi qanaqa qilib sotamiz degan savol tug'ildi-da. Rejissyor aytyapti, Sergio Pavlos aytyapti. Bozorga qo'ysak, o'zimiz ular masalan distributsiya qilishimiz kerak, anoga nima deydi, kinoteatrlarga qo'yish kerak, ular bilan gaplashish kerak, kinoteatrlar foiz oladi har bir tushgan puldan. Nima qilamiz? O'sha narsani to'liq anov bilan gaplashish, Netflix'ga sotdi huquqini. Hı. To'liqligicha nechta millionga sotdi, to'liqligicha foyda bilan chiqib ketishdi-da. O'shanaqa darajada bo'lishi kerak birinchisi. Ikkinchisi, agar serial sotmoqchi bo'lsa, ma'lum talablari bor. Serial sotmoqchi Hı. bo'lsa, kamida necha yuz minutlik 26 seriyada bir sezon tayyor bo'lishi kerak. Bir sezon tayyor bo'lishi Hı. kerak. Ya'ni aytmoqchimanki, masalan Disney'ga borsak-da, masalan xo'p, bironta Anvar va nima de Sevara degan ana multfilm ishladik, olinglar desak, bo'ldi, olamiz. Bitta sezon tayyormi deydi-da. Ya'ni 26 ta seriya 10 minutdan bo'lsa 260 minut degani. 260 minut tayyormi deydi. Agar shu tayyor bo'lmasa, ochib ham qarab o'tirishmaydi. Ana talab bor demak Talab bor-da, shunaqa. chunki ularda ular uchun biza bir klientmiz. Ular har kun shunaqa narsalar yuzlabini ko'rsa kerak. Ular biza uchun alohida vaqt ajratib o'tmaydi. 26 ta tayyormi deydi. Tayyor bo'lsa shunday ko'radi-da, kassifasi bo'ladi. Kassifa hali u yoqda tursin. Masalan, kassifani ham ko'radi, endi boshida masalan treyleri deysiz, ma'mur deysiz, ko'radi. Ha, bo'ldi, chotki, yaxshi yaxshi 26 ta seriya bormi deydi. 260 minut, 270 minut. Keyin nima haqida deb so'raydi. Ha, keyin nima haqida? Ularda chunki Netflix ular kontent kerak-da, juda katta kontent kerak. Juda katta kontent. Shuning uchun kamida bitta sezon bo'lishi kerak. Endi keyin sifat ikkinchi o'rinda. Endi aytmoqchi bo'lganim, sifat keyin ular xohlayotgan darajada bo'lishi kerak. Lekin masalan Netflix'te anolardik ochib o'rnatib ko'rsalaringiz, sifat juda ham zo'r emas. Man o'ylaymanki, biz O'zbekistondagilar ham qila oladi deb o'ylaymanda. Ha, chunki man ko'rdim ayrim anolarni animatsiyalari juda yomon, lekin Netflix'te turibdi. Yaxshilari ham bor demoqchiman, lekin endi ular qanday qo'yiladi bilmadim. Ularda chunki kontent kerak, yosh bola uchun masalan tekin subscriptionliklari bo'ladi, pulligi bo'ladi, ya'ni Netflix'dan oladi sotishladi. Maqsad shu. Aytmoqchimanki, ya'ni birinchi o'rinda объем ko'rsatish kerak, hajm, katta hajm. Ikkinchidan o'shalarga yoqadigan sifat ko'rsatish kerak. Endi tasavvur qiling, biza bitta studiyamiz, masalan qanaqasiga Netflix oladi yo olmaydi deb 260 minutlik multfilm qila oladi. Uning uchun O 260 ana min o'shani aytmoqchi. 260 minutlik multfilmni qilish uchun u necha yil ishlash kerak va o'shanga o'zini hisobidan pul tikish kerak. Ana o'sha joyga kelyapti-da. U masalan Ya'ni boyagidek bir kishi qilolmaydiku u xuddi narsani. shunday bir O'zingiz kishi misol tekinga 1-2 yil ishlashingiz mumkindir. lekin u Yani. bitta jamoa kerak, katta jamoa kerak, masalan Katta 20 jamoa 30 kerak. kishilik kerak. O'sha jamoani ta'minlash uchun alohida investor kerak, pul tikadigan odam. U o'ylayotgan odam ham nima qiladi, edi san deydi multfilmga tiksam Netflix'ga sotalasanmi yo'qmi, qancha Yo'q, beraman, undan ko'ra to'yxona shubhalanmaydi. quraman yo bo'lmasa gaz zapravka quraman deydi. Manga shu foydali, shu Shu foydali deydi. Yo bo'lmasa deydi uy qurishni boshlayman, odamlarni haqni o'zi beraman manga pulni deydi, oldindan deydi, 2 yil oldin hozirgina deydi. yaxshi biznes. O'sha Sen puliga chiqib deydi, quraman. san deydi, man senga pul bersam deydi, sen uni oylik qilib 2 yil yesang deydi. Shuning uchun mash tomonlari bor-da. Odamlar o'ylaganidek juda sotmadamasda, nima deydi, rang oq qora emas, seri ranglar ham bor-da u yoqda. Mash aytmoqchiman. Azamat Qanday sizda? fikr bor shu bo'yicha? Biz ham studiyada Netflix'ga bir harakat bo'lgan. Biz ham o'sha Lyubov smert roboti shunaqa serial bor. Полный CG, kompyuter grafikida qilingan. Mana shunga o'xshagan serialni zakazini olmoqchi bo'ldik. И o'sha Jasur aka aytganlaridek, birinchi talabi odam ishchini soniga qaratilgan. Ya'ni bu yoqda masalan sizni kontentingiz nimaligiga ham qaramaydida, o'sha boyagidaqa talablari bor. O'sha sezon nechta sezon bo'lishi kerak, necha minut bo'lishi kerak. Keyin boyagidaqa odam ishchilarni soni, studiyada qancha odam ishlaydi. Ya'ni bu men aytayotgan misolim, Netflix o'zi pul tikib sizga qildirsa, ya'ni Netflix Originals degani bor, Originals nima, o'zini original serial qiladigan o'sha, ya'ni sizga investitsiya kiritadi. Buning uchun sizni studiyangizga qo'yiladigan talablar bu. Ya'ni siz o'zingiz qilib sotib ovor sotish yo'li boshqa, ya'ni sizga Netflix pul tikishi boshqa.
O'sha pultika mühendisi boy taraflarga bajaradigan studiyalar yo'q bu yerda. Unaqa talab birinchi nimadan masalan texnika tomonlama topish mumkindir, lekin shu aytilgandek kadr yo'q. Kadr juda kam. Ki sohaga kirib kelayotgan odamlar ham tushunmasdan kelishadi. Masalan, o'sha men har doim bitta gapni takrorlayman. Birinchi prezentatsiya darsimda masalan 20 ta 30 ta odam kelsa, prezentatsiyaga kursga yoziladiganlar soni kam bo'ladi har doim. Sababi tushuntirib beraman pipeline nimaligini. Masalan, bu yoqqa kelyapsizlar, mana bilasizlar, to'g'rimi? Doktor bor. Lekin doktorlar har xil bo'ladi. Masalan, kardiolog bo'ladi, stomatolog bo'ladi, uning ichida lor bo'ladi. Bittasini qilgan ishini bittasi qila olmaydi. Masalan, lorni qilgan ishini kardiolog qila olmaydi, kardiolog qilgan ishini masalan lor qila olmaydi. Shuning uchun xuddi shunaqa, buni ichida ham 3D degani bilan kompyuterchi yoki kompyuter grafikchi degani bilan 3Dchi degani bilan ichida juda nima ko'p, ya'ni o'rganadigan bilim ko'p, bo'limlar juda ko'p. Shu har birini o'rganib chiqadigan, har biridan qanaqadir yetarli darajada, masalan, shu sanab o'tildi-ku boya, parametrlar, qo'lda sanasa ham bo'ladida masalan. Unaqa ko'p emas rostdan ham kadr. Yo, hozirda endi mana hozir ikkita narsa hozir bir-biriga sal bog'lasak-da. Masalan, demak, chet elga sotish kerak deyapti. Oson. Savol demoqchiman. Sotish kerak. Xo'p, sotish uchun demak ko'p mutaxassis kerak. Va ko'p minutlik kontent kerak. Demak, ko'p minutlik kontent uchun katta pul kerak. Avval uni qilib olish uchun katta kontentni qilamiz, ko'p mutaxassis kerak. Juda bir-biriga nima ketyapti Anladım. Bir narsa esimga chiqib ketdi. Oldim bo'lardi-yu. Propiska qo'yish uchun uy olish kerak. Uy olish uchun Ha, propiska uy qo'yish olish kerak. xuddi shunaqa narsa bo'lyapti. Shunaqa bo'lyapti-da Doktor, masalan, men bu xabaringiz bo'lsa, Temurbek Mamedov o'sha Qozog'iston, o'z Rossiyada hozir ishlaydi, Qozog'istonlik rejissyor. Katta rejissyor kino festivalda reklama qildi Nasriddin Afandi degan Xo'ja Ha, Nasriddin ko'rdik, ko'rdik. o'sha ko'rgan bo'lsangiz mani yaqin tanishim studiyada ishlaydi bizada u yoqda ishlayapti animator bo'lib ularni sistemasi qanaqa bo'ldi tayyorlashdi ular o'zligi olib ya'ni umuman animator odamlar animator emas odamlar olishdi ko'proq aktyorlarni olishdi o'qitishi bir 4 oymi o'qitishdi i animatsiya qo'yib yuborishdi и o'sha yerda mani endi точный ma'lumot emas bir где-то 200 tacha odam boshlagan oxirida bor yo'g'i bir 30 tacha 40 tacha odam qolgan ya'ni o'zlashtirib keta olgan ular masalan ya sen o'qiysan sen o'qimaysan demagan shunchaki balli sistemadan o'zlashtirib ketish olmagan juda ko'pchilik mana mana shu taraflama ham tushunib olsa bo'ladi animatsiyani qanaqa narsaligini ya'ni Yo, men o'sha yerga haligi boshlayapti ozgina o'ziga anaqa qo'shimcha qilay, 100 ta odam boshlagan, oxirida 15 ta qoldi. U Ha, 10 shunaqa qaro, ta ha. hali hammasi shu nimadan ketmadi. Ha, Mendagi xuddi ma'lumot shunaqa, shunaqa. xuddi shunaqa. Ya'ni 4 oyda yo'lga qo'yib yuboriladigan darajada masalan shuncha katta man tushunishim bo'yicha uni davlat nima qilyapti, sponsorlik qilyapti, mana shu Sponsorlik qildi o'sha narsaga. ya'ni o'sha dunyo o'rnidagi rejissyorni olib kelib, prodyuserni olib kelib, mana shunaqa proyekt qilishmoqchi i mana shu joyda ham shu qancha ko'p qo'li uzun bo'lsa ham kadrlarni baribir yig'ish qiyin bo'lyapti mana ko'ryapmiz shu hisob tariqasida aytmoqchi edim shu Sarvat. Yani Netflix'ten olalıymış. Fakat hazmaz. Ha, yo, siz nima yo'llarni Şimdi aytinglar, nima mesela qilish kerak? mana imini o'zimni fikrim animatsiyaga kirib kelganimga bor yo'g'i 1 yil bo'lganda o'zim uchun eksperiment qilib ko'rdim. Yani qanaqa eksperiment? Zakaz olish maqsadida emas. Просто oldim de. G'olib she'r yurishini qilib bering dedi. Hali Şu Pavel stüdyosundan endi chiqqan paytim. Shuni qildim-da, keyin Facebook'a qo'ydim. Facebook'ga ham yaxshi bilmasdim u payt. Rosa qo'ydim. Tiger Animation deb qo'ydim bo'ldi. Lajan hashtag degan narsani bilmasdim. Ishonsiz, ishonmasangiz, o'sha animatsiyani qo'yganimdan keyin Koreyadan qanaqadir bitta studiya yozdi. Bilmayman. Ismi bir g'alati, oti bir g'alati studiya, koreyscha. Ularda 20 ta 25 tacha shot bor dedi. O'shani qilib bera olasanmi dedi. Endi man hayajonlanib ketdim. Endi 1 yil bo'ldi animatsiyada ishlayotganimga. Bitta dona animatsiya qo'ydim. O'shani o'zida manga shuncha narsa bermoqchida. Hop, qanaqa sekundlari va hokazo hokazo dedim. O'sha paytda endi 2017 yil bo'lsa kerak taxminan. 2017-18 yilda.
qo'pol qilib aytganda salkam 50 ming dollarga yaqin kontent menga bermoqchi bo'lyapti o'sha odam, ya'ni o'sha studiya 20-25 ta anaqa bo'lib. Man yo'q dedim. Birinchidan hayajonlanib ketdim. Ikkinchidan qo'limda unaqa komanda yo'q. Даже g'olibni yana o'sha to'rtta tanishlarimni yig'sam ham maksimum 5ta chiqamiz. 5ta odamlik komanda unaqa katta объем qilolmaydi. Keyin yana ozgina vaqtdan keyin taxminan 3 oy yoki 5 oydan keyin shu reel chiqardimda yana Facebook'ga qo'ydim. Shu reel qo'yganimdan keyin esingizda bo'lsa sizga ham aytuvdim, serial kelib qoldi. Animatsion serial. Esingizda aytuvdim sizga ham. Arabistondan. O'sha paytlarda shuni tushundimki, biza iminni orzu qiladi bu hamma mutaxassis o'zini sohasi bo'yicha eng zo'rlari bilan ishlashi. Biza masalan Disney deymiz, man сразу Disney bilan ishlolmayman. Uni tan olaman. Lekin man hozir qanaqadir bir ijod qilsam yoki hozir shu yerda o'tirganlar biror bir ijod qilib internetga ozgina maqtansa, o'sha Disney emasu undan sal pastroq bo'lsa ham lekin yaxshi pul to'laydigan qanaqa zo'r studiya ishi bir qismini yoki proyektni hammasini berishi mumkin. Ya'ni taklif bo'lishi mumkin. Buni ehtimolini man o'zimda bir necha marta ko'rdimda. Hattoki o'sha serial kelganda man hayron qoldim. Man studiya emasman. Masalan, G'olib bilan bu zakazlarni qilib yuribmiz, to'g'ri, anchadan beri o'rtog'im. Ko'p birga zakazlarni qilamiz, lekin hamma o'zimni tanishlarimni, Jasur akani, Azamat akani, sizni hamma butun O'zbekistondagi eng zo'rlarni yig'sam ham ular bergan obyomni chiqara olmayman. Nimaga? Sabab mutaxassis kamdi. Ha, o'sha nimaga faktorga bor taqalyapti deb ko'p narsa. Chunki ular taklif qilayotgan kontent va uni deadline'i bordi. Zarbejdagilar so'ramaydi-ku masalan, qanchada qilib berasiz, sizni xohishingiz bu yoqda deydi-ku. Ular aytadi, mana deydi, bizada 1,5 yil срок deydi, 15ta seriyani qilib bering yoki 3ta seriyani qilib bering, 10 minutdan yoki 5 minutdan deydi. Ularni qiziqtirmaydi bizani muammoyimiz yoki bu yoqdagi qanaqadir Shunaqa. pul masalasi. Ular pul beradi, deadline beradi. O'sha tarafdan ham man o'ylaymanki, Netflix'dan zakaz ola olamiz qachonki o'zimizni qaysidir kimnidir studiyasi yoki hamma studiyalarda yetarlicha mutaxassisdan bo'lsa o'shanda ola olamiz. Chunki hali Jasur aka aytganlaridek, ular kichkina zakaz bermaydi. Netflix bu Amerikadagi yoki boshqa g'arb bozoridagi eng katta o'sha nimalardan bittasi, studiyalardan bittasi, kompaniyalardan bittasi. Biz o'shalarni hattoki o'rtachasi bilan ishlasak ham qancha abim. Mana Unisoft Bahubalini qilishdi. Man masalan o'zim o'sha yerda bo'lmadim, lekin filmni ko'rdim, filmdagi ularni ishtirokini ko'rib bemalol aytolmayman, ular osonlikcha qilgani yo'q bu narsani. Ular qanchadan qancha chet eldan ham freelancer ishlatishgan. Ko'rinib turibdi, katta abim. Bu degani mutaxassisga borib taqalyapti ko'p narsa va iminni o'sha eng yuqorisiga emas, pastroqqa ham harakat qilib ko'raylikchi. Nimadir o'xshab qolar. Ko'pchilik savol bersa faqat Disney'den oladi-da gapda. Ha, Bu shunaqa. shunaqa. Ular chunki multfilm faqat Disney'den ko'rgan shunaqa. Nimaga deydi Ha. Disney'ga ishlamaysan, unaqa, Ha. bunaqa O da men kutturgandek Ha, esimda borda, esimda bor. Ikkita uchta joyga nima deydi, vakansiyalarga yozgandimda, chet elga shu yozgandimda. Shunaqa javobini kutib turibmiz. Endi yo'q deydi ko'pincha, yo'q deydi. Endi bir ikkitalari intervyuga taklif qiladi-ku. Masalan, intervyu taklif qilsa, shu joyini onamga aytsam, onam kim so'rasa, o'g'limni ikkita davlat so'rayapti degan. Hozir o'ylab ko'ryapti, qaysi biriga rozi bo'lishdi. Desa javob berarkanlar-da, shuning uchun juda qiyin masala bu. Ya endi albatta boyagidek shu bitta narsa endi boyagi Sarvar nimasi bilan boyagi sal qo'shimcha kiritsak, demoqchiman nima uchun mutaxassis ko'paymayapti? Chunki boyagidek ko'pchiligi mana boshlaydida sohani animatsiyani boshlaydi. Boyagi qiyinchilik ko'p bizda rostdan. Qiyinchilikdan bir 70% baribir shu sohani tashlab ketyaptida. Yani animatsiya hali O'zbekistonda rivojlanmasa ekan, bizga bo'lmasa ekan, yo topib bo'lmasa ekan degan fikrlar ham bo'lib qolyapti. Qaysidir ma'noda baribir hamma ham menimcha ingliz tilini bilmasa kerak, hamma ham birdaniga nima qilolmaydi. U taraflari ham bordi, endi boshqa muammolar ham bor demoqchiman. Boyagi chet ellarga ham baribir biz sanagandan tashqari o'zi yana mingta nimasi bo'ladi, bir talablari bo'ladi.
Shuning uchun hozir baribir qaysidir ma'noda bir-biriga bog'liq bo'lib qolyapti-da. Ya'ni mutaxassis ko'paytirish uchun ko'proq proyekt kerak, bo'lmasam boya ishchilar yoki mutaxassislar buni uzoq ishlamaydi yo boshqa yo'nalishga o'tib ketayotganlar ko'p ko'ryapmiz misol uchun. Bo'lmas ekan. U hech kim tomonidan ataylab yo qiynalmaydi yo narsa qilmaydi. O'zi bozor shunaqada, ya'ni boya talab va taklif degan eng haligi qonun qoida o'sha yaxshi rivojlanmayapti. Shunga boyagi fikrlar menimcha shunga ham qanaqadir bog'lig'ida. Endi yana bir ko'pincha beriladigan savollardan shu animatsiya qilamiz, ha qanchada qiladi? 1 yil qilinadimi? Voy bu yoki anaqa juda katta surokdek ko'rinadi endi. Hozir deydi mana bunaqa narsa chiqib ketgani, o'shanda kiyimini kiysang o'zi qilib beradi deydi. Ya'ni o'sha mokap haqida ko'pincha nima shu gaplar bo'ladi-da. O'zi Rahmat. mokap qanchalik anaqa qaysi tomonlama, masalan, xo'p sizlar bilasizlar misol uchun, ya'ni bu yerda tomosha qilayotganlar, ya'ni o'sha fikrni qaysidir ma'noda bir to'g'ri tushunib olish uchun mokap, ya'ni motion capture deymiz, shu xuddi shu kiyadi ujum film tayyor degan haligi fikrda ko'pincha eshitamizda. Endi hammasi demaymiz, endi ko'p shunaqa savol bor, ayniqsa umuman bu sohani ichida ishlamaydiganlar, ayniqsa hozir men televizorda ko'rganman, mana bunaqa narsa boru, nega sizlar bunaqa qilib o'tirsizlar deydi, xuddi haligi o'zlaringni qiynab o'tirsizlar degandek anaqa bo'ladida. Ya'ni o'zim u mokab nima, Jasur aka, siz eng bu mokab bo'yicha menimcha tajriba juda yam katta, o'sha Ukrainadagi ishingiz ham menimcha asosan shu mokab bo'yicha edi. Umuman mokab muhimlik darajasi o'zi nima, o'zi bir soddaroq qilib tushuntirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Animatorni ishini olib qo'yadimi? Ha, nima o'zi o'sha Hozir gap bo'lyapti, juda ko'p soddaroq. so'raydi. Mana AI nima deydi, sun'iy intellekt bizni ishimizni olib Sun'iy qo'yadi, intellekt. ha, shunaqa deb. Xuddi shunga o'xshab. Motion capture man bilmaydiganlar tomoshabinlar ichida bo'lsa, agar motion capture bu motion capture, ya'ni harakatni yozib olish degani. Harakatni yozib, ya'ni aktyor kiyim kiyadi yoki har xil nuqtalar qo'yadi. Aktyor o'ynaydi, harakatlanadi, uni harakatlarini, suyak animatsiyalarini kompyuter yozib oladi va uni multfilmda personajga qo'yiladi. Oddiy narsa, lekin u nima deydi, ijodiy tomondan judayam qiyin masala. Chunki birinchidan multfilmdagi qahramonni harakati nima deydi, aktyorga bog'liq bo'lib qoladi. Ya'ni aktyor qanday o'ynasa, masalan, u ham shunday o'ynaydi. Masalan, aktyor qiz bola bo'lsa, o'g'il bolani o'ynasa boshqacha bo'lib qoladi. Ya'ni bu yerda aktyor bilan bog'liqlik bor. Xo'p, o'sha narsani qilsa haqiqatdan o'xshaydimi? O'xshaydi, qilsa bo'ladi. Lekin uni ham sifati bor. Xuddi shunday motion capture'da sifat. Xuddi mashina olsangiz ham har xil mashinalar bor-ku. 5000 dollarga ham bor, 12 mingga ham bor, 25 mingga ham bor, 500 mingga ham 120 bor. mingga Ha, 500 mingga ham bor. mana Minib ko'rganlar bo'lsa, ular biladi farqi nimadaligini-da. aha Xuddi shunday motion capture'da ham narxi bor. Man o'zim masalan juda ko'p qiziqqanman. 1300 dollardan boshlanadi. mhm Adashmasam 700 ming dollargacha bor eng qimmatlari Vikonniki. Ya'ni bu yerda sifat muhim. Bu ikkinchi narsa. İkinci narsa bu puliga qaraladi. Ya'ni xuddi shu narsa sifatni shunga qarab bo'ladi. Sifat masalan, mashina olamiz, ana isitgichi bo'lmaydi deb nima deydi? Magnitofoni O'rindiqda bo'lmaydi deydi. magnitofoni bo'lmaydi-ku. Xuddi shunday motion capture deb xuddi shunday. Uni anosini olganingizdan keyin bitta qo'li yo'q bo'ladi. Bitta qo'lini shunday qilish kerak. Yo, hazili. Aytmoqchimanki, sifati bor. Ya'ni o'sha kontent masalan Ukrainada borgan ishlaganimizda ham adashmasam 200 mingmi 300 ming dollarlik Vicon edi. Vicon sistemasidagi motion capture edi. Lekin kontent judayam anavi nima deydi, xafa edi. Kirmoqchi bo'lganlar nima deydi, qiziqqanlar qidirib ko'rish mumkin. YouTube'dan Сказочный Русь degan serialda ishlaganmiz. Sifati judayam past. Sifati judayam past. Lekin tezlik juda yuqori. O'shanda biz qilganmiz 23 sekund, 24 sekundlik animatsiyani renderi bilan, kompozi bilan bir haftada qilishimiz kerak. Har hafta nima deydi, juma kuni televideniyega zakaz ketardi. O'sha narsani har hafta qilishimiz kerak render bilan birga, ham animatsiya. O'rtacha animator 40 sekund bir kunda topshirish kerak. Bu degani animatsiyani sifati past, lekin ko'p mablag'. Aytmoqchim, boya nima uchun televideniye dedik, o'sha davrga yetib kelganimiz yo'q hali. Ular o'zi u davrdan o'tib ketdi.
o'shanaqa darajada ko'p kontent qilamiz. Masalan, ochilsin, masalan, motion capture studiyalar ochilsin o'zimizda ham. O'sha televideniyalarga, anolarga kontent mayli sifatsiz bo'lsin, lekin odamlar opit oshiradi. Masalan, men ham shu yoqda borib opit oshirib kelganman. Nima deydi? Tajriba orttirib, ana qilib o'sha narsani o'rganib kelganman. U ancha narsani beradi. Endi tasavvur qiling, juda nima deydi? Bu narsaga katta pul tikiladi. Buni masalan, katta-katta investorlar shunga pul tikmasa 300 ming, 500 ming dollarda oddiy odamlar ana qila olmaydi. Shuning uchun u narsa nima deydi? Sifati bor birinchi, o'sha sifatni tomoshabin qabul qilmaydi. Masalan, O'zbekistonda motion capture olib kelib o'shanda qilsa, ne ko'radi? Edi Disney'dekidan chiqmayapti-ku deydi. Solishtirishga narsa bor-da Disney'de unaqa ishlatilmasligini biladi. Masalan, DreamWorks'da ishlatiladi. DreamWorks'da motion capture faqat 3D layout uchun ishlatiladi. Layout işte. Layout'da ishlatiladi. Ko'pchilik aytadi, "Mani Avatar'da qilgan ki" dedi. Avatar'da masalan bosh supervisori Jalul Sadul intervyusini ko'rganman, aytadi, masalan 90% ruchnoy qilingan deydi. Masalan, motion capture oladi deydi, olamiz deydi. İçiden bitta yo ikkita kuluchi qoladi deydi, qolganini o'chirib tashlaymiz deydi. Asos ifodalari. Ularda bizada deydi, ana yo'q deydi, nima deydi, majburiyat yo'q. Motion capture oldingmi, shu bo'yicha qilishing kerak degan. Bizada chiroyli animatsiya chiqishi kerak, ishonarli. Kameringa aytmasdik ham deydi, qanday qilingan deydi. Kamera Yaxshi. masalan aytib yuribdi hammaga, performance capture'da qilingan, performance capture'da qilingan deb. Xabar yo'q ekanda ko'p narsadan. Xabar yo'q, animatorlar qilgan. Masalan bir anoni o'zi ham nima edi, masalan o'zlaringiz ishlanishini ko'rgan bo'lsangiz ham, motion capture'ga olingan qismlarini ko'rsangiz, animatsiya вообще xafa bizning даже avatarda hamda, lekin uni ustida ishlashadi. Ularda endi ko'pchilik anoga aytmoqchiman, bu motion capture tool, ya'ni bir nima deydi, kompyuterda yo bo'lmasa planshetda bir uskuna, u animatsiyani ana qiladigan narsa emas, o'rnini bosadigan, animatorni ishdan haydaydigan. Ha, yana bitta narsa, masalan u demak multfilmda kinoda degan joyi bor-da, masalan multfilmga kamdan kam ishlatishyapti, kinoga menimcha nisbatan ko'proq, shunaqami? Multfilmga ham ishlatishyapti. Masalan, ayniqsa mana bu o'rtamiyona bo'lgan sifatdagilar juda ko'p ishlatishadi. SNG davlatlarida. Mana ularda ham. Keyin motion capture yana bitta tomonini aytmoqchiman. Video game animationda juda ko'p ishlatiladi. Ayniqsa chet elda sinematiklar juda ko'p qismi, masalan o'rta miyonadagi yoki masalan 3A bo'lgan kasvadagi o'yinlarda ham juda ko'p kontent qilinadi. Masalan, chunki oddiy masalan Call of Duty'larda olsangiz ham 3 soatlik, 2 yarim soatlik sinematika bor. Bu degani 2 ta polnometrajli multfilm deganda. Ularda ruchnoy animatsiya qilishga vaqt ham kuch ham yetmaydi game animatorlar uchun-da. Ular shuncha shunday oladi-da motion capture qiladi. Sifatli motion capture'da sifatli animatsiya qiladi. Ulardagi sifat Yaxshi. bo'ladi. Mana shu tomondan ham ishlatsa bo'ladi. Demak, ko'proq hozir o'yinga nima qilinyapti-da, motion capture. Motion capture. Yaxshi. Mana fikr bor shu bo'yicha, motion capture bo'yicha. Jasur aka, siz gruppangizda ham rosa mana shu savol bo'lardi. Chiqib ketdi motion capture, endi animatorga ish yo'qmi? Nimalar chiqib ketdi? Skanlar chiqib ketdi-ku, modelchilarga ish qolmadi deganda esa bu ham hozir mana nimalar chiqib ketdi, mana shu iskussion intellektlar chiqib ketdi, rasm chizadigan endi konsept artistlarga ish qolmadi deb hammalar yo'q, bu o'zi noto'g'ri narsa. Texnika rivojlanaveradi, texnologiya, lekin ular baribir bir qalbi bor, bir ish qilolmaydi, mehri bor odam ko'rganda maza qiladigan, o'sha mana shu konsept art qiladiganlarni ham ko'rsangiz, man o'zim ham ishlatib ham ko'rdim, hammasi bir bor narsalardan ko'chirilgan, o'g'irlangan, reflekslardan ustidan qilib aralashtirib bir narsalar chiqarib beryapti. Xullas, bu bir tarafi, ya'ni qanaqadir bir ishni bir nima deydi, ko'rganda odam maza qiladigan narsa bo'lmaydi. Masalan, ovqat desak yoki ashula desak, eshitib maza qilasiz, ovqatni yeb maza qilasiz. Buning uchun o'sha oshpaz mehr berib, chiroyli qilib pishirmasa, qo'l uchida qilsagina yoki o'sha ovqatingiz robot qilsa, baribir farqi bo'ladi. Shunga o'xshagan narsa. Keyin motion capture'ga keladigan bo'lsak, menda shu 2000 adashmasam 13-chi yildan 12-chi yilda Pixar'da intervyusida aytilgan, shu motion capture ishlatasizlarmi deb. Ular aytishgan, yo'q, hozir ishlatmaymiz degan, ishlatish как бы plan rejada ham yo'q degan. Ну, men bilishim bo'yicha o'sha aslida layout'ga ishlatishadi, ya'ni tez-tez ko'rib olish uchun, kameralarni qo'yib olish uchun, qayerda nima qanaqa yuradi, qancha vaqt ketadi, timing-timingdan primerni bilib olish uchun. И o'yinda ko'p ishlatiladi.
sababi o'sha aytilganday juda ko'p animatsiya bo'ladi и o'yinlarda ko'pincha realistichniy harakat bo'ladi. Motion capture realistichniy harakatlariga zo'r. Yurish masalan, turish bir xil tezlikda masalan bo'ladi. Bilamiz multfilmlarda personajlarning proporsiyalari odamlarda bo'lmaydi. Masalan, masha medvedni hamma biladigan bo'lsangiz, masalan, medvedga bir qarg'ada ko'pda nimani topsa, odamni topsa, uni motion capture qilsa, keyin mashani o'rniga tasavvur qiling bitta qizni o'sha yoshdagi o'shanaqa ko'rinishdagi qizni mashada qilib o'ynatishini ko'rsangiz qanaqa sakrab turiblar qiladi ular qilolmaydi и bundan tashqari filmlarda ayniqsa mana shu katta filmlarda sifatli filmlarda nimaga motion capture ishlatishmaydi masalan oddiy misol fotograf bor и siz borsiz masalan fotografdan umuman fotografiyadan xabaringiz yo'q ko'chaga chiqib bitta rasm olib kelsangiz u fotograf bilan fotograf olib kelsa ya'ni tajribali fotograf olib kelsa kelingizni ko'rsangiz baribir o'sha tajribasiz odamnikidan ko'ra tajribaniki chiroyli chiqadi sababi u biladi masalan qanaqa qilib oddiy narsani chiroyli ko'rsatishni biladi his qiladi deng ekspozitsiya ishlatishni biladi fokus qayerga qo'yishni biladi kompozitsiyadan xabari bor siz просто borasiz olasiz hech qanaqa qiziqi yo'q narsani zerikarli narsa motion capture ham xuddi shunaqa просто zerikarli hayotni shundoq olib qo'yadi masalan man bundoq qilib stakanni olishim hech qanaqa qiziqi yo'q odamni hamma ko'rgan bu narsani necha sekundda sodir bo'lishini bu filmda biz o'sha narsani boshqachalar qilib qoldirib hech kim ko'rmagan qiziqarli harakat qildirsa bo'ladida uni ya'ni bir qanaqadir boshqacha bir artistический nimalar qilib bir ko'rmagan qiluvlarni qildirsa bo'ladida personajlarga o'shaning uchun o'ylayman u motion capture bu narsaga hali bor bu bir taraf undan tashqari animatsiya deganda faqatgina odamlar emas bilamiz hayvonlar drakonlar anaqalar devlar bo'lishi mumkin ho'p ularni nima qilishadi drakon topib motion capture kiydira olmasa tillar bo'ladi otlar bo'ladi aytganini qildira olmasa bo'rilar bo'ladi sherlar bo'ladi masalan ularni kim animatsiya qiladi motion capture qilisholmaydiku o'shaning uchun o'sha taraflarni ham o'ylash kerak bu bir bilgan deydi bir plyusini siz nimada ko'rasiz plyusini plyusi o'sha nima deydi bu ham bir texnologiya ishimizni osonlashtiradi haqiqatdan osonlashtiradi o'sha ayniqsa layout jarayonlarida boshqalarida masalan biz ham ishlatamiz bu yoqda sudda hozir tarixiy kino olinyapti o'zbekiston nima qilingan o'zbek kino tomonidan davlat tomonidan sponsor qilingan juda katta nima deydi xudo xohlasa tarixiy kino bo'ladi и o'sha yerda ishlatilyapti birinchi Unreal orqali virtual production qilinyapti ya'ni umuman green screen zelenka qilinmayaptida полный hammasi Unrealda virtual production qilib olinyapti katta led ekranlar bilan olib kelingan ekranlar bilan shunga yarasha texnikalar qilingan и motion capturelar qilinadi o'sha nimadagi realistichniy harakatlarga lekin otlar boshqalarini masalan o'zimiz animatsiya qilamiz qo'lda keyin qo'shimcha masalan shu otlar deganingizga esimga otlarga ham motion capture qilib ko'rishdi endi ot har qalay sal tushunadi desa ham bo'ladi endi o'sha sirk deyiladigan bo'lsa boshqa bo'lsa qilib ko'rish realistik harakatni juda osonlashtiradi o'sha yaxshi sarvar sizni fikringiz motion capture va uni plyus minus yaxshi yomon taraflari motion capture искусственный intellekt deganda man birinchi motion capture haqida ozgina aytib o'tay motion capturedan qo'rqish kerak emas uni o'rganib qo'yish kerak o'zi uchun uni texnologiyasi nima u haqida ma'lumotga ega bo'lib o'sha o'zini dasturlari bor adashmasam motion builder deydi yoki bir ikkita clean up degan yo'nalishlari bor o'sha kulishlarni tozalab chiqib u narsalarni animator bilib qo'yishi kerak o'zi uchun kruгозор sifatida lekin u narsadan hech ham qo'rqmasin yana nima demoqchiman motion capture'ni o'zini yo'nalishlari o'zini o'sha sohalari bor masalan game devda juda aktiv qo'llaniladi bu narsa tabiiy holki game dev yo'nalishiga harakat qilayotganlar motion capture'ni o'ng yoki chap qo'lida ishlata olishi kerak deb o'ylayman ya'ni o'sha texnologiyadagi o'zini частini yana bir narsa искусственный intellekt yoki motion capture bizani ishsiz qoldiradimi deb o'ylayotgan odamlarga aytaman har qanaqa kompaniya o'zi nimadir produkt chiqarsa uni har qanaqasiga reklama qiladi odamlar ko'rmagan narsalarni ham ularga reklama qiladi masalan man Jasur aka ikkalovimiz makaron chiqaramizda Jasur aka aytyapti mani makaronimda yaxshi sifatli un ishlatilgan deyapti man aytyapman qarayapman так hozir reklamam boshqacha chiqishi kerak deyman man aytaman mani mahsulotim deyman anitda ekologический чистый quyosh batareyalaridan anaqa oladigan zo'r yangi texnologiya bo'yicha teplisada o'sadigan o'simlikdan un olib o'sha yerda elektronniy robotlar makaron yasaydi
ana shular mani mahsulotimni reklama qilaman de. Endi o'sha zavodlar xafa bo'lib o'tirmaydi-yu masalan. Voy bizani ish bo'libdi. Ana o'zi yangi robotlar bilan makaron chiqarayotgan ekan deb oddiy makaronchilar yig'lab o'tirmaydi-yu. Nimaga? Men o'zim mahsulotimni xohlaganimcha reklama qilyapman. Iskustvenniy intellekt bormi, moshin kepchi bormi yoki metahuman degan narsalar chiqyapti. Umuman olib qaraydigan bo'lsak, bular kimnidir mahsulot va bularni o'zini auditoriyasi, o'zini o'sha klientski nimasi bor, gruppalari bor. Masalan, iskustvenniy intellektni kimlar ko'proq ishlatadi? Poisковый sistemalar ko'proq ishlatiladi. Yoki mana Tesla sotib oladi pochkalab chiplarini, masalan, o'zini mashinalariga yoki Xitoyda elektronik qanaqadir bir bытовой texnikalar yoki shunga o'xshash narsalar. Lekin iskustvenniy intellekt ozgina o'sha Photoshop'ta nimadir chizib bersa yoki 2D animatsiya nimadir qilib bersa biz titrab qolamiz. Biz bitta narsani hisobga olaylik, bu kimnidir mahsuloti, kimdir qanaqadir qilib reklama qilyapti. Именно bizani sohani o'ldiradi degan narsa emas. Jasur aka aytdilar-ku, 10-15 yil oldin Motion Capture chiqib bo'lgan edi. Harry Potter deysizmi yoki o'sha Gollum bor-ku, Властелин колец filmi. To'g'risi, почти men bilan baravar filmda o'sha. Lekin Ya o'shani 10 Motion 15 Capture yil avval chiqarmagan. faol ishlatilayotgandi hujayam. Menimcha Faol juda ham uzoq ishlatilayotgandi bo'lsa o'sha. kerak. Ha? Lekin hech qanaqa animator yig'lab o'tirgani yo'q-ku Gollivudda. Voy biz ishsiz qolib ketdik deb. To'g'ri munosabat, ya'ni to'g'ri rakursdan qarasak, shundoq tushunarli bo'lib qoladi deb o'ylayman bu narsalarni ma'nosi. Endi hozir umumiy mana shu motion capture bo'yicha xulosa shunaqa bo'lyaptiki, demak javoblarga qaraganda u ham qaysidir ma'noda kerak va o'zini joyiga. Ya'ni u bilan animatsiya juda zo'r bo'lib hali ham bo'lib qolmaydi, rivojlanib, nima deydi? Multfilm yoki naоборот minus tarafiga ham yurmaydi. Ya'ni kerakli joyiga, masalan, kimdir 3D layoutga ishlatyapti ekan, kimdir game'ga yoki umuman sifati pastroq bo'lgan multfilmlar ham demak bemalol ishlatyapti. Va u albatta u narxi, uni boyagidek qimmat arzonligiga qarab uni kimdir oladi yoki hozir misol uchun 4-5 ming dollarlik anaqa motion capture'lar ham O'zbekistonga ham masalan kirib kelyapti, ishlatib ko'ryapti. Endi u xulosani menimcha o'zlari biladi, uni masalan qanaqa darajada naql etganini. Muhimi baribir bizga hammaga shu qanaqa yo'l bilan qilsa ham rezultat baribir qanaqa chiroyli chiqsa keyin masalan u haqida so'rasa ham bo'ladi boshimi. Muhimi o'sha ya'ni bu savolni berishdan maqsad shu mana shunaqangi savollar ko'p bo'ladi, ya'ni tushuncha to'liq bo'lmagani uchun sizlardan bir masalan fikr eshitib, ya'ni hamma to'g'ri xulosaga, ya'ni to'g'ri tushunchaga ega bo'lsin degan maqsadda berdim. Umuman olganda bugun menimcha dardimiz to'kib sochyapmiz va yaxshi gaplardan ham o'zi birov eshityaptimi? Birov ko'ryaptimi? Ha, juda ko'p menimcha. Juda ko'p qilyapti. Ko'ryapti. O'zbek dedi dardini anov qilsa dedi uyam dedi temir bo'lib chiqib qolibdi dedi-ku. Temir Ha, shu qotildimi? ma'noda. Umuman shu bugungi bayram bahonasida ham onlayn bir ko'rishib yoki suhbatlashib odam maza qildi. Boyagidek kuni bilan bo'lgan charchoqlar ham menimcha chiqib ketdi. Men o'zimda shaxsan shunaqa bo'ldim, maza qildim, gaplashdim. Agar qanaqadir gapirilmay qolgan haligi fikrlar bo'lsa yoki o'zi umuman masalan o'ylab qo'ygan nimadirlaring bo'lsa bemalol gapirish mumkin. Kir. Azamat, Jasur aka, Manda savol. fikr bor. Shu to'g'ri aytdingiz, rostdan ham endi qanaqadir ma'noda sal negativroq tarafi bilan tugatmaylikda, o'sha yaxshi taraflarni bir ikkita joydan keltirib ketaylik. Masalan, mana shu narsani nima deydi, bir odam kelajagini ko'rmasa, bir perspektivasini ko'rmasa, buni rivojlanishi bormi, yo'qmi bu sohani, ya'ni bu sohaga o'zini bag'ishlasa, bu narsa ertaga nimadir bo'ladimi deganda, bir qanaqadir tajribaga ega avtoritetni odamdan fikri eshitgisi keladi. Mayli, shu 2 yil, 3 yil bo'lib qoldi dars berayotganimga. Senimet o'quv markazida 1 yil bo'ldi mana, 4tami gruppa chiqargan bo'lsam, shu bolalar hamma savol beradi mana shunaqa deb, ya'ni kelajagi bormi bu sohaga o'zim bag'ishlasam bo'ladimi, boshqami mana shunaqa deb. Bog'chi bo'lganim, masalan, men ham o'zim ichimda mana shunaqa bo'ladi. Hamma professional odam, sohadagi odamlar qanaqadir xavotir bo'ladi. Bu normal narsa deb o'ylayman. Biz nima qilamiz? O'rganib beramiz, yangiliklarni kuzatamiz, qanaqa bo'lyapti, nima bo'lyapti, qayerda nima ochilyapti. Men masalan bitta narsani aytishim mumkin. Ishni o'zim misolimda, masalan, bu yerda mana tajribali odamlar bor.
shu boya sarvar aytgandek bu narsa chiqarib qo'yganman bor yo'q o'sha Instagram to'ldirmaganman ham даже и rostdan ham keladi har oy qanaqadir ish taklif keladi bu yoqdan o'zligi topib yozishadi masalan o'zi qidirib hali o'zim hech qayoqqa tashlamayapman rezyume tashlamayapman o'zi yozadi ish bor ishlaysanmi mana bunaqa ish bor mana bunaqa proyekt bor deb ko'pchiligi boyagi aytgandek katta juda katta breyklar bo'ladi ko'p odam kerak bo'ladi bir o'zi eslasangiz ham o'sha sinemada paytimiz 2016 yilda Egiptdan bir 50 mingmi 150 ming dollarlik proyekt bo'lgan bilan eslasangiz Facebook orqali chiqib qoldi-ku mana mana shunaqa Egipt. esladingizmi Egiptda Baraman. Dinaga qilishimiz kerak deadline'lari bor edi har oyda nechta Deadline sentensiya lekin juda ham qisqa edi shu tomoni ham bor. mana shunaqa narsalar ya'ni aytmoqchi bo'lganim ish juda ko'p ya'ni bitta o'zingiz masalan bo'lsangiz ham bundan tashqari umumiy bilsanglar mana shu karantin paytida pandemiya paytida o'yin sohasi juda rivojlandi o'yin sohasi hamma soha o'lsa ham o'yin sohasi juda katta rivojlanish bo'ldi aynan mana bunaqa keyin streaming onlayn kontent sohasi Netflixga o'xshagan Amazon там Hulu deydi mana shular hammasi juda portladi hamma yoqda o'sish bo'ldi ekonomический o'sish bo'ldi mana shu karantin bo'lib odamlar uyda o'tirib qolgani uchun internet orqali kontentlarni qabul qilishni boshlashdi ko'rishni boshlashdi o'ynashni boshlashdi o'yinlarni и hozir aynan animatorga man o'ylashim bo'yicha kontent birinchi o'rinda o'sha onlayn kontent Netflix bo'ladimi там o'sha Disney bo'ladi Disney deb hamma o'ylaydi o'sha katta multfilm qiladi katta multfilm ikkita qiladi yiliga masalan lekin nechta serial qiladi o'zini Disney TV degan kanallar to'lib yotibdi seriallar ja unaqa sifatlari zo'r emas shu juda ko'p seriallar qilishadi shu yosh bolalarga yangi hamma narsa yangi mana shunaqa yangi kontentga to'ymaydi odamlar buning uchun o'sha qiladigan odamlar ijodkor odamlar kerak bizlarga sizga o'xshagan animatorlar kerak riggerlar modelchilar kerak renderchilar kerak bo'ladi o'yin sohasi rivojlanayotgani uchun u yoqda yana kerak bo'ladi xullas agar mana shunaqa xavotir bo'lsa internetda qidirib soha haqida yangiliklarni o'zini saytlarini topib qiziqib ko'rsangiz biz tushunsangiz bo'ladi yani qayerga qarab ketayotgan bu направление lekin hozir o'sish направлениясida ketilyapti shu nechidir yil oldin masalan yiliga bor yo'g'i to'rt besh uchta masalan taklif keladigan bo'lsa lekin man o'zimga masalan har oyda ikkita keladi uchta keladi bir xil paytlari o'zim o'sha yerda o'qib chiqqan shogird bolalar hali junior uryumdagi animatorlar studiyalarga ishga kiryapti shu chet ellarga даже rossiys kompaniyalarga chet eldagi boshqa kompaniyalarga ishga kirishyapti keyin mana shu joyda masalan o'sha chet elga qiziqadiganlarga bitta misol bor siz bilsangiz kerak Jasur aka Siroj degan bola bor Eshboyev degan hani MPT'da ishlaydi adashmasam hozir yo'q ha London hozir MPC'dan o'tib anavi Sony'da ishlayapti Sony'da ishlayapti Avstraliyada Kanada'dan bilmadim kanalimga qo'ygandim anosini nima edi o'sha bolaga qiziq joyi man ish taklif qilganman portfoliosini ko'ribdi u bilan qanaqadir bitta animatorni Disney Pixar animatorini forumida tanishib qolganmizda qarasam ismi o'zbekchada inglizcha yozishibdi odamlar bilan keyin unga yozganman qayerdasiz o'zbekdanmi o'zbekistondanman degan shu bilan gaplashib qolganmiz keyin u aytgan mana shunaqa ishlarim bor deb ko'rsat deganman instagramini nimadirini tashlagan endi oddiy instagram junior animatorlik ishlaridi keyin man unga yozganman shunaqa sinema degan nima bor keyin ishlash ish bor animatorlarga deganman xo'p degan keyin yo'q bo'lib ketgan yo'q bo'lib ketgan оказывается keyin bir MPC oydan yopib ketib keyin qolibdi deyingda farqasizday turganida MPC kiyib qolganda Disney bilan qo'shilib olib ketib qolibdi sinema turibdi bu yoqda MPC unaqa bo'lgan Rossiyadagi nimaga yuborgan Wizardga ha o'sha portfoliosini yuborgan ular adashmasam 2 yil o'qitib keyin yana 1 yilni shartnomasi bilan ishga olishgan shu yerdan o'rganib juda zo'r bo'lib keyin keyin ishlari yurishib ketib hozir mana chet elda zo'r animator bo'lib ishlaydi ishlari juda sifatli ya'ni aytmoqchi bo'lganim masalan nimaga qaramaydi bu narsa talant bo'lishi mumkin ham qiziqish Azamat Sarvar men Jasur aka masalan hozir boyagi har doim ko'p beriladigan savolda masalan animatsiya sohasini bari qaysidir ma'noda baribir pulga ham boyagidek qiziqishga ham tanlaydi va doim beriladigan qancha muddatda bir o'zimni tiklab yoki pul topadigan darajaga chiqaman deydi endi masalan u savol doim beriladi lekin o'zi umuman yaxshisi mana shu O'zbekiston sharoitini nima qilaylik mayli xoh u chetga ishlasin O'zbekistonda turib demoqchimanda onlayn ishlayaptimi yoki umuman o'zimizda u qancha muddat ketyapti hozir taxminan shu bolalar ya'ni misol uchun 2 oy 3 oy kursdan keyin baribir hech qachon tayyor bo'lmaydiku ular misol shunaqa noto'g'ri tushuncha bo'lmasin deydi taxminan
Namınca müddet boyaga hazır boyaga bolamız sıra cüden de etiyemiz doğru mu? Demek uyan şunda başta bitir diyor bundan sonra urgen diyor boyaga de Sony'ye ketip olmadı doğru mu? Onun Ha, geçe doğru. etapları bu. Hani kadar o şengi hem hama çidegen çideydi çidemegen ucu hafsa lasper bu koşumdu. Tahminen mahcumunca minimalizm ama hiç gerekmez. Çok katta slogan bu. Yani orta çağ mesela hocam kanaka böyle yaptı fazla. Ben şimdi özlerim, şagırtlılar da yok ki Özbekistan'da küzetkenler indi. Hani müddette özünü hati yapıp birinci adam özünü özünü dedi. Ehtiyacılarını kondurdu ki oylası ki oradan. Keyin yağı mesela katta daramat ki kırk git adam. Orta çağ özünü mesela tikil avaladığın derece kanca müddet gitti yaptı fazla. Özümüzde. Azamat sizden boşluk olayı olmasın? O Kartçılarız. bize mesela ben uzun okusya degen nimamız bize mesela litseni med degen oku merkezimiz var. United Soft'ki karşılığı bu. Aslında o uz lige kadr çıkarış bu. Yani United Soft'ta uz lige kadr çıkarış bilen şu kullanış etti bu. Yani birinci nöbette eğer yakşı okusa hareketi bulsa, iyi işleş uzu hakşı bulsa, bize de işleş hakşı bulsa, bize o işe alışveriş tavır bulamaz. Ve cüde mesela çoğu kurs tüketse, kısa müddette kana kadar junior oyunu çıkıp, yani junior animator böyle, ben bizim hiç birinci oyunu bu, animator oyunu yani hiç katta işlep görmeyen, fakat okuyan, iyi oylik oluşu başlıydı. Sıra mesela bir ay iki ay pratik yakaladı. Ondan keyin oylik oluşu başlıydı. İyi onu animasyasını uzuşuya karar, keyinchalik senior, middle senior, ketora mesela supervisor bo'lish mumkin keyinchalik. Umumiy o'zimni qarashimdan kelib chiqadigan bo'lsa, ya'ni bizani sistema shunaqa O'zbekiston uchun qilingan sistemamiz. Atak chet elga qilinadigan sistema bo'lsa, masalan bilamiz chet elda bitta bazaviy o'rganish o'zi adashmasam 6 oylik bo'lsa kerak. Mana bu narsani Jasur aka menga yaxshiroq biladi deb. Asrayımız. Uruyları var yani şey workshop 1 dedi, workshop 2 dedi, aldığını şehirden başlıydı. Kim nankin, iki ağlayın arsana, nankin aktörski, nankin can zattı, yıllap okusa böyle bu narsa bu içeride. Yani zor şey, Disney uruyunu da, Samurai uruyunu çıkardı yani. Ha, ben oylaşım bu içi, eğer hoş bulsa, imkaniyat bulsa şu doğru yol. Yani zor animatör buluşmak için doğru yol şu. Eğer yok, ben tezroq pul top, nimadir qilib ketishim kerak desa, mana shunaqa kurslarda o'qib olib, qanaqadir uruyinda freelance zakazlar olib ishlashni boshlasa bo'ladi. Masalan, men eslayman, Sarvar bilan ko'rishganimizda esa siz dipte bo'lgansiz, men Pavel chaqirgan, ishga chaqirgan. O'sha payt eslayman, oylik masalasida gap bo'lgan, sizlar ham bo'lgansizlar, yoningizda yana kimdir bor edi. Binolik. Shu oylik masalasida gap bo'lgan juda kam oylik aytganda sababi aytgan u bizni o'sha juniorlarga shunaqa qo'y sani nimang juniorga tortadi biz uchun deganda keyin man lekin u yoqda уже generalist sifatida bormoqchi bo'lganman lekin manga animator kerak degan xullas uncha nimamiz gapimiz bir joyga to'g'ri kelmaganda shu bilan man ketganman shu Sarvar bilan o'sha tanishib qolganmiz keyinchalik ham bir-birimizga aloqaga chiqib turadi ishlarimizni tashlab ammo qanaqa deb xullas aytmoqchi bo'lganim masalan bir yillarni ichida pul topib, qanaqa darajada, ya'ni o'rtacha oylik topib ishlab, keyinchalik o'z topgan pulini o'ziga investitsiya qilib, juda zo'r animator bo'lib ketishi mumkin masalan. Bilmadim, o'ziga bog'liq 3 yil bo'ladimi, 4 yil bo'ladimi. Ha, yani masalan tezroq Masalan, rezultatga erishgan demak bir yil demoqchisiz-da. Da, o'zini sal. qanaqadir yaxshi man animatorman deb nimadir chiqarib bera olay degan, man o'zimni tajribamdan masalan ko'rayotganim bir yildan keyin zo'r emas, haqiqatdan zo'r emas. Ha, Chunki yo'q, junior zo'r emas, mayli, o'yinida hatto ikkita qilib bera zotan oladi masalan bera animatsiya qilib oladi. beradi ekan 3 oylik kurs unga bazaviy bo'ladi undan keyin o'zini ustida ishlash kerak o'shanga qarab yo'l yo'rig'i beriladi ya'ni praktika qilish davom etish kerak bo'ladi bu manimcha 3 oy o'zi aslida haqiqatdan ham juda kam ya'ni animator bo'lib chiqish uchun hamma narsa animatsiya qilib shu bazaviy nimadirlarni qila olishi mumkin bazaviy animatsiyalarni qila olishi mumkin lekin Yo, aktyor men bu savol boshqalarni nega beryapman? Chunki o'sha baribir tanlamoqchi yoki hozir faraz qilamiz bir boshlaganiga 4 oy bo'lganlar bo'lishi mumkin-da. Shu yerda 4 oy bo'ldi boshlaganim hali shu yerda o'zim qilolmayman degan odamlar ham bo'lishi mumkin-ku masalan. Shu Doğru ma'noda doğru. o'zi bir yil menimcha yaxshi siz aytganingiz ham menimcha yaxshi surok. Bu ham tez desak ham bo'lar balki. Ha, Sarvar sizda qanaqa? Endi u kimdadir o'qigan bo'lsa o'sha odamni aytganini qilsa, masalan ustozini aytganini qilsa, o'qitgan odam biladi-da o'sha yo'llardan o'tgan qiyinchiliklardan o'tgan tezroq o'tib ketsin dedi o'sha shogirdi ham.
o'shani aytganini qilsa, darslarni vaqtida qilsa, men o'ylaymanki o'qishni boshlagan kunidan 1 yil o'tgandan keyin bemalol har qanaqa studiya bunga 4-5 million oylik taklif qilib chaqiradi. Chunki hozir O'zbekiston dars berayotgan animatorlar bular yo'q deganda 2-3 yil, yo'q deganda 2-3 yil staji bor animatorlar. Hattoki middle yoki junior animator ham bemalol dars bera oladi aslida. Nimaga? Chunki animatsiyani nimasinidir sal pal qilib ko'rganda qaysidir studiya. Lekin dars berayotganlari o'zi middle emas, o'zi junior emas. O'zbekiston uchun ular profi. Ularni aytganini qilsa, men o'ylaymanki, 1 yilda bemalol. Ming afsuski, o'quvchilarni 90% Aytganini bemalol ham aytolaman. qilmaydi baribir, hammasi ham Aytganini to'g'ri. qilmaydi, darsi qilmaydi. Endi qaysilarini to'g'ri tushunish kerak, oilali yoki shunga o'xshash To'g'ri, bu bir tomoni shart ham sharoiti bor. bor. Lekin juda yam ko'p holatda mani o'zimda ham bo'lgan, shu paytgacha nechta gruppa chiqargan bo'lsam, bitta dona gruppam oxirigacha o'qigan, oxirigacha o'sha o'zini численності bo'yicha, ya'ni boshida 14 edi, oxirida ham 14 bo'lib 100% dars qilardi. O'sha bitta nimada учебный центрда zakaz bo'lib qolganda dars beringmiz degan. Xo'p degan bitta gruppa proba qilaman, nima ko'p nima qiziq emas manga deganman-da. Faqat shart qo'yganman, dars qilsin hammasi. Kurator qo'yib qo'yishganda boshiga. Har doim har kuni regulirovka qilardi, har kuni darsni tashirdi. Men ham erinmasdan har kuni golosovoy yoki video murojaatda ularni feedback qilib berardim. Borganimda yana yarim soat uyushi, xullas idealniy zo'r gruppaga ozgina yaqinroq bo'lib qolgan o'sha. Lekin undan tashqari gruppalar, ya'ni hozirgi dars berayotgan o'sha учебный центрimda ham yoki undan oldingi qanaqa holat bo'lsa ham 90% holatda bolalar dars qilmaydi. Qanaqadir erinchoqli holat yo'q shunga o'xshash. Endi kurs bitirgandan keyin ajoyib g'aroyib savollar. Hozir siz aytgandek, mana ishlayotganimga 5 oy bo'ldi, lekin hech qaysi studiya ishga chaqirmayapti. O'sha Albatta. savol bo'ladi. U dars programmasidagi narsani o'zini qilishga ulgurmagan hali. O'qituvchi qilib bitirgan uni. Masalan, Jasur akani kursi yo Azamat akani kursida ko'rsatib berib qildiradi hammasi. Mana ham shu. Biz ko'rsatib qilib tugatamiz 3-4 oyda. Lekin u bolalar xuddi shu oxirigacha ham qilib tugatsin birinchi. Ana keyin o'zi bemalol ayta oladi. Mana meni studiya chaqirmayapti. Nimaga? Demak, o'qituvchi yomon ekan. U dars qilibdi i studiya chaqirmayapti. O'shanda aytsa bo'ladi. Nimaga? Men o'zimdan misol. Meni qaysidir shogirdlarim hattoki o'zim tanimayman. Bitta kichkinagina bola yaqinda chiqib qoldi internetda. Elbeymi deb oti bir 13-14 yosh. Jasurga siz ham tanisiz adashmasam. O'sha meni o'sha nimamda o'qigan ekan. Men o'zim tanimayman. Men sizdan Shogirdlarim aytib so'radim-ku, qolishdi. ana shogirdingizmi dedim, yozdim, bilasizmi, ishi sizni shogirdingizni ishni tashlabdi, zo'r ekan dedim. Manda o'shani оказывается akasi o'qigan ekanda, akasi ukasiga bergan darsni mana ko'rdi. U o'sha 3-4 oy davomida meni va menga o'xshash yana kimlardir darsini ko'rgandir. Lekin asosiy ustoz sifatida meni aytdi, men xursandman. Rahmat. Bu Yaxshi. nimadan dalolat beradi? Bu bola harakat qildi, dars qildi. Yarim 1 yil ichida уже katta katta studiyalar ham bemalol bunga ish taklif qila oladigan darajaga chiqdi. Yasir ekan o'zlari ish taklif qilib o'sha bola yasir ekan. O'sha bola, o'sha bola. U Siz keyin taklif yoshini qildingiz. bilsak, yoshi kichkina ekanda, qonunchilik Ayo, bo'yicha yosh bola ekan mana. bu. Maktabda o'qiy ekan. Uni qonunchilik bo'yicha ishga ololmas ekanmiz. Shunaqa, shunaqa. Keyin man bu nima edi? Bizda ham talashdik ozgina shu Bolalarni borada. ekspluatatsiya qilish statyasiga tushib qolmaydi. Man mana shuni Majburiy ko'rib juda hayron qoldimda. Masalan, potensial вообще yuqorida. Bemalol nima deydi? Katta katta studiyalarga kelajakda ishlaydigan bo'lish kerak. Masalan, man unaqa bo'lmaganman-da. Juda ham qoyil qoluvdimda. Keyin qarasam, qilgan animatsiyalar Sarvardan o'ziga o'xshab, Sarvar sizni shogirdingizmi dedi. Yo'q, maniki Po'chirib emas dedi. o'xshaydimi? Siznikimi dedim. Yo'q, maniki emas dedi. Qarasak, ustoz nima edi? Akasi o'qiganda boyagi qalam bilan ruchka bilan orqada turib ko'rib shunday zo'rib ketgan. Ya'ni unga agar uni o'qisangiz, kursda vaобще zo'rib ketadi. Videodan shunaqa o'rgangan bo'lsa, gap yo'q. Ya, demak u o'zi bola o'zida Mana shu shunaqa yerda qiziq mana bilan. gapirmoqchi edim. Shu mana Shuni shu ayting. ayrim bolalarga 3 oy 4 oy ham yetarli bo'lar ekan. U endi talant bo'ladi, juda kamda. Masalan, ana shu Elbeydi men misol qilib aytsam kerak. Juda kam vaqtga ham nima deydi, yaxshi rezultat chiqishi mumkin. Lekin bir xillarga, masalan, bizga o'xshaganlarga 5-6 yil ketib qoladi.
olish qiyin bo'lgan Ha, bu ish. qo'y siz-chi. Yo, endi-da. Siz Lekin o'rganganingizdan keyin keyindan nima qilib pul olasiz? o'rtacha masalan 1 yildan o'zi masalan nima deydi o'lib qolmasligi uchun non topsa bo'ladi O'zbekistonda. 1 yilda. Bir yilda 2 yilda keyin ha yetib bitib kiyim kechak qiladigan darajada xotiniga bir anavi gul pul olib beradigan darajada ya aytmoqchimanki ikki Ha, yillarda yaxshi zo'r. anavga chiqsa bo'ladi 1 yilda Bemalol endi o'zini ana qiladigan o'zini boqib kishi. anavi qilib shuning uchun mana shuni aytdim Jasur aka, masalan, mundoq narsa aytmoqchiman. bo'ladi-da, endi o'zimga ham shu ko'p keladi, ya'ni bularda shunaqa kattadir animasiya haqida juda yaxshi bir katta pul topadigan soha degan tushunchaga ega bo'ladi-da, keyin qaysidir ma'noda ota-ona ham unga nima qiladi? Ota-onaga aytiladi, men deydi, mana bunda o'qisam mana bunaqa bo'lar ekan. Yoki keyin ota-ona ham boyagidek срок tugaydi-yu, masalan, o'quv markaz yoki yana bir 4-5 oy yuradi. Albatta kutadi u, masalan. Shuning uchun hozir nimaga bu savol ataylab kirdim? Ya'ni umuman hammada bir tushuncha bo'lsin, umuman ota-onalarga ham to'g'ri tushuntirish kerak avvalda. Taxminan 1 yil meni agar shunaqa qo'llab yoki nimadir o'qishimga shunaqa deyish kerak demoqchiman-da. Kursni o'zini aytish kerak emas-da. Kursni o'zini aytsa, kursda baribir ulgurib bo'lmaydi o'sha narsani. Xuddi shunday U manga ham shunaqa bir ishlaydigan, anov pul bo'ldi. topadigan darajaga kamida 1 yil deb tushuntirilsa, shunda menimcha o'zini tiklaydigan, ya'ni o'ziga hatto pul topadi. Ota-onamizda doim shunaqa gap bor: hatto o'zingni nima deydi, o'zingni avval eplasang ham biz xursand Katta bo'lamiz, gap deydi dedi. bosh. Aha, O'sha ayting aka. kursda o'sha uzr gapilan bo'ldim. Kursi programmasini ham cho'zilish ihtimoli anaqasi bordi. Masalan, har qanaqa programma 3 oy, 4 oyga hisoblaniladi-yu. Gruppadagi ko'pchilik dars qilmasa qaytarish bo'ladi, qaytarish bo'ladi. 5-6 oyga cho'zilib ketadi-da mana. Bitta tirraqi buzonidi yoki ikkita tirraqi buzonidi butun poda mana bu osilib o'tiraveradi. O'sha narsani ham hisobga olish kerak. O'sha gruppada o'qiydiganlar ayniqsa dars qilmasa ularni zarari bitta o'ziga emas, hammaga Boshqa. bo'ladi. Keyin ular aniq bir andazani olarkan deb mana ko'pla, man o'zi yaqin 1 yilda shuni tushundim. Ko'pla andaza olyaptida, mana man deyapti, yarim yil o'qiyman deyapti. O'zi qaysidir studiyani ishga chaqirishni boshlash kerak deb miyasiga shuni Nima? quyib qo'yadi. U noto'g'ri narsa. Miyangizga uni quyib qo'ymanglar. Har qanaqa ijodkor o'zini ijodi bilan maqtanadi. Bizi qanaqadir bir diplom yoki bir qog'oz bilan maqtanadigan mutaxassis emasmiz. Mani mana bu shu diplomim yo'q. Jasur aka diplomat, Azamat akam bilmadim. Moliyachi. Umuman hech Moliyachi. qaysimizni diplomi to'g'ri kelmaydi. Bizani ijodimiz isbotlab qo'yadi kimligimizni. Ana shu narsaga e'tibor bersin o'quvchilar. Ya'ni yo, ya'ni faqat o'quv markazi emas, umuman demoqchiman, pul topa oladigan darajaga, demak shunaqa muddat kerak ekan, shunga tayyor bo'lib kirish kerak. Ya'ni boyagidek darrov pul topishi, agar ishonib qolsa yoki boya miyasiga shu singib qolsa, keyin tushkunlikka tushib qolishi juda ko'p uchraydi. Manda bir zo'r misol aytayin. Ha, endi o'zi bu bola eshitsa xafa bo'lib qolmasin. Ha, Xullas, kelgan nimaga? ishga ishga olganmiz bizlar. Keyin bir oy yurgan, praktikada YouTube'da o'rganib kelgan bola edi. Men portfolyosini ko'rganman, potensial bor endi. Qanaqa o'rganib ketsa bo'ladi deb umid qilganman-da, olganman ishga. Animatormasdi. Adashmasam, model qilar. Keyin bir oy o'tdi, o'rganib keta olmadi. Ishsiz emas, ya'ni qo'lidan ish keladi, faqat nima deydi, komanda bilan ishlay olmadi. So'ramaydi hech narsani. Kritika qabul qilmaydi umuman, o'zini bilgancha qilaveradi. Endi problemalarni juda yaxshi bilasiz, ishlab odam birga ishlayotganingizdek, komanda bilan ishlagandagi juda muhim nimalar bilan qobiliyat deydimi, nima deydi, navlar. Xullas, keyin o'zi mani chaqirdi. Keyin hop, man dedi, mana dedi, bir oy o'tdi dedi, mana shuncha pul olaman, lekin dedi, hozir man o'sha viloyatimga borib dedi, zavodda ish bor menga dedi, o'zimni diplomim bo'yicha o'qisam dedi, bundan 2 barobar ko'p pul beradi menga. Turar joy beradi dedi. Man hozir Toshkentda kvartirada turibman. Yebichishim, yo'l kiraim, hammasi pul, man u yoqda o'sha zavodni ichida turaman, man ichida yashayman, otam o'sha yerda ishlaydi dedi, dadam dedi. Keyin aytdim, man dedim, xo'p, tanlov o'zingni qo'lingda dedi. Lekin senga bitta gap aytaman, man dedim, xo'p, hozir ketasan, zavodga borasan, necha yil ishlaysan dedim. Masalan, o'sha dadang yoki o'sha amakim necha yil ishlagan, mana dedim. Faqat ko'tarilgan oyligi davlat ko'targan payti ko'tariladi. Ertaga masalan nimadir bo'lib qolsa, qo'y bremi uni odam boshqa odam bilan zamin etqiladi. И mansab ko'tarilishi degani ham juda qiyin masala, chunki u yoqdagi ishlar hech qaysisi qiyin ish emas. Endi qanaqa ma'noda qiyin, mehnati qiyin, lekin odam o'rganib boshqa odam zaminet qilish oson. Shunaqa ishlar bo'ladi, zaminet qilish qiyin bo'ladi kadrlar. Studiya kimga ko'p pul beradi, kompaniya kimga ko'p pul beradi, ya'ni zaminet qilish sizni masalan shundoq olib tashlasa-da
bir kundan keyin sizni o'rningizga yoki bir oydan keyin odam topiladigan bo'lsa, sizni qadringiz past bo'ladi, oyligingiz past bo'ladi, sizga kam pul beradi. Agar siz bir olib tashlasa, sizni o'rningizga bir yillab odam topolmasa, sizdaqa yarim yillab, bir yillab sizni juda qadrli masalan. Ha, u yoqda shunaqa bo'lsa, oyligingiz ko'tarilmasa, necha yilda mana shu oylikdan davom etaverasiz. Men aytaman bu yoqda, mana misol qilib keltiryapman. Mana bugun ishlashni boshladingiz mana shu pul bilan. O'zingiz ustida ishlasangiz, o'ssangiz, pul haqida o'ylayvermasdan o'sha ijodkor sifatida, professional sifatida o'sib portfolio qilib katta ishlar qilishga harakat qilsangiz, qiyin qiyin ishlarni qilishga harakat qilsangiz, siz ham shunaqa nizomiy kuchli mutaxassis bo'lib yetishasiz. Keyin talash bo'ladi sizda, siz ustingizda o'tirasiz. Keyin mana ishga ol yoki mana ishga olaman desa, o'zingiz tanlaysiz deb mana jasur aka aytyaptilar, mamlakatlar talashyapti jasur aka rosa qaysi. Ya u hazil edi. Yo'q, lekin rostdan bor narsa, bor narsa bu. Masalan endi mamlakat bo'lmasa ham studiyalar talashadi haqiqatdan, zo'r mutaxassislarni. Men o'zim masalan ishni sizni Facebookingizda, LinkedIn'da ko'raman, ishlaringiz tagi kommentariyalarda yozishadi, ish bor kelasanmi deb. Siz yozasiz, kontraktim bor, tugatishim kerak, ishlayolmayman, to'g'rimi? Mana bor gap mana shu narsalar. Manda ham bo'ladi masalan, sizda ham bo'lgan, hamma biladi bu narsa bor narsa. Zo'r mutaxassis bo'lsangiz haqiqatdan shunaqa bo'ladi. Lekin u bola shu tezroq olishga harakat qilyapti. Lekin u narsa uzoqda ko'zlansa sal minuslari bor degan tushuntirib berdim, lekin u bola qoldi, lekin haqiqatdan keyinchalik ishlab qoldi, yaxshi ishlab ketdi, hozir ham ishlab yuribdi. Juda ham yaxshi o'zini nimasi bor, o'rni bor, yaxshi ishlar qiladi, ishlab kelyapti, sekin sekin bo'lsa ham o'sib kelyapti. Mana shu Yaxshi. narsani keltirmoqchi edim, shu Juda ishlash zo'r misollar bo'lyapti. Yana Sarvar, bir Jasur qo'shimcha aka, qilsam qoling ma'lum. yana. Yana bir qo'shimcha qilsam ma'lum, qarshi Ha, bo'lmas edi. bo'ldi. Yana Hozirgi mana kelayotgan yoki bizani eshitayotgan o'sha bo'lajak animatorlar, ijodkorlar portfolio deganda o'zi mustaqil qilgan narsani ko'pincha tushunadi. Bu to'g'ri, haqiqatdan o'zingiz mustaqil, hech kim yordamisiz qilgan narsangiz o'sha ishlaringiz portfolio. Lekin bitta narsa bor, bitta faktor bor, studentski portfolio degan narsa ham bor. Ya'ni studentlik paytida qilgan ishlari. To'g'ri, u ishlarni hammasini 100% o'zi qilmagan, uni ustozi masalan feedbacklar bergan, uni chaproq, buni o'ngroq deb to'g'irlab bergan, lekin asosiy qismi bu o'zida. Va student portfolio deyiladi, student reel deyiladi yoki shunga o'xshash nimalar deb nomlanadi. Ana shu narsaga ham o'qiyotganlar yoki o'qimoqchi bo'lganlar katta e'tibor bersin. Bu narsa qayerdan kelib chiqadi? Haligi o'sha точкаga kelib keladi, bu dars qilishdan. Oddiy prosta darsini qilsin, ya'ni biza vazifa berganimizda o'sha animatsiyani chiqarsa, bu 2 sekund. Yana nimadir chiqarsa 3 sekund. Shu va shunga o'xshash narsani 3-4 oy davomida darslarini qilib, 15 ta mavzuni qilib qo'ysin, o'zi 1,5 minutlik student portfolio bo'ladi. Har qanaqa studiya ham nima qila olasansa, u gapiga qarab qabul qilmaydi-yu, hatto portfoliosi bo'lishi kerak. Alqo ko'plar o'ylayapti, men mustaqil qilishim kerak, o'qishni bitirib chiqqandan keyin yani boshqatdan o'tirib nimalardir qilaman deb o'ylaydi. O'sha qilingan dars davomida qilingan narsani o'zini qilsin. Yo'q deganda 30 sekundlik portfoliosi bo'ladi. Любой studiyaga 30-40 sekundlik portfolio yetarli, agar kerakli narsalar bo'lsa ichida. O'qitilayotgan joyda kerakli narsaga o'qitiladi. Bu yo'q Yo, narsa, hozir shu masalan manga gapingizga. kelsa-da. Masalan, Masalan hozir manga aytingiz kelsa-da. studentlik. Masalan manga kelsa, man сразу to'rt oylikdan boshlamayman mana. Yoki Jasur aka sizlar turar oylardan boshlang, koptodan boshlaymiz, sekin sekin yurish yurish, odam mexanikasi va hokazo ketadi. Shularni o'ziga qaraydi bu har qanaqa studiya. Mayli koptoga kamroq qarasin. Nuzato darsi qildimi, o'zi portfolio bor degani. Birinchi To'g'ri. navbatda oldida burnini tagidagi zadachani qilsin, shuni o'zi yetarli. Fundament. Juda zo'r. Hozir katta o'yla deganda Jasur aka birinchi bizga animatsiya o'rgatayotganda, endi undan avval boya Toshbaqadagi multfilmda hech qanaqa kaptoksiz o'zimizcha animatsiya qilganmiz endi. Tappa chipqonlik animatsiya qilish kerak hammamiz shunaqa Bu juda bo'lgan. animatsiya qilib qoldik. Endi bir davr kelib qoldi deydi shunaqa. Keyin Jasur aka bizni yana kaptokdan boshlayapti. Xuddi haligi. Biz hali o'zimni ichimda ana tushuncha noto'g'ri bo'lgandek. Voy. Mana bu odam animatsiya qilyapman. Ne yana kaptokda nima qilyapti Jasur aka deb alatan. Xuddi haligi qilayotgandek-da, jo'rtak qilayotgandek, ya'ni bu nima deydi? U tushuncha bo'lmaganligidan-da, u juda ham tajribasizlik deydimi? Aslida o'sha kaptoyni o'zi boyagidek nima deydi, vaqtni, og'irlikni deymiz, umuman timing, spacing, hamma narsani umuman hammasi o'sha birinchi baribir ma'lumot o'sha kaptoyni ichidaligini keyin tushunganmanda, masalan yillar o'tgandan keyin hozirgilarga masalan shu kaptoyni animatsiya qildirsa
Qaron qolish kerak emas bu narsadan, shunchaki bu eng to'g'ri yo'l. U hali yangilik yaratish kerak emas, u narsalar azaldan shunaqa yo'l bilan o'rgatilib kelinyapti. Va keyin boyagi student shovrili dediz, masalan Sarvar, biz ham shu student shovriliga qarab hozir misol uchun normalniy anaqasi bo'lsa, o'zi student shovrilini ham o'zi yaxshi mutaxassis yaxshi qiladi o'zi, ko'rinadi o'zi bittada ko'rib ishini masalan ko'rib bilib olsa bo'ladi, ya'ni boshqacha yondashgan bo'ladi umuman. Demoqchiman, aynan bizda ham shu student shuuriyligiga qarab, O'zbekistonda o'zi misol uchun asosan o'qiydi va keyin ish izlaydi, masalan keladi va o'zini nimasini taklif qiladi, ko'ramiz, shuuriyli yoqsa masalan ish beriladi unga. Masalan u to'g'ri anaqa, u hozir u kamdan kam o'zi alohida shovri qiladigan, menimcha bilmadim bormi yo'qmi, juda yam kam. Asosan o'shani o'zi ham yetadi demoqchiman. Hozir eng asosiy men aytmoqchi bo'lgan shu boyagidek umuman to'g'ri tushuncha berilsa, masalan uni mana shu yerdagi shu tajribali mutaxassislar tarafidan eshitsa, menimcha to'g'ri qabul qiladi deb o'ylayman. Shunga bir Oson qo'shimcha qilsam, emas, oson emas. Aha. shu mana shu Yes, koptok haqida o'zim tajribamdan aytmoqchiman. Masalan 2008 yilda boshlagan bo'lsak, hech narsani bilmaganmiz, hech qayerda kurs o'qimaganmiz, hech qanaqa video kurs boshlamaganmiz, hammasi shu kitoblardan va u vaqt YouTube bo'lmagan, video darsliklardan bo'lgan. Boshlaganmiz, nima deydi, animatsiyani ham, modelingni ham hammasini o'qiganmiz, animatsiyalarni, yuz animatsiyalarni ham qilganmiz, narsalar qilganmiz, oldinga o'tib ketganmiz-da. Endi tasavvur qiling, o'sha narsani men ham o'zim ham hech kim aytmagan koptokdan boshlash kerakligini. Koptoklarni ko'rardim, lekin qilgim kelmasdi. Hozirgi studentlarim xuddi shunaqada koptok yoki oddiy animatsiyalar ko'radida, yo'q, qilgisi kelmaydi u narsani. Oddiy, man deydi, personajni animatsiya qilmoqchiman, va mana olishlar qilmoqchiman, shunaqa zo'r animatsiyalar qilmoqchiman deydi-da. Bizada ham shunaqa bo'lganda, bizaga shuning uchun nima uchun aytamiz shu narsa, mana shu o'rganayotgan studentlar, o'sha biza nima deydi, oyog'imiz tushgan qopqonga tushmanglar debdi. Man Ha, chunki to'g'ri. misol qilib aytmoqchiman, 2008'da boshlagan bo'lsam, koptok animatsiyasini boshqatdan o'rganganman-da, 2014 yilda tugatganman. Tasavvur qilyapsizmi? 2014 bo'lsa, bu degani 6 yil degani. 6 yil vaqt ketgan. 6 yil vaqtim ketgan o'sha narsani, ya'ni uni o'rganmoqchi bo'lganman, buni o'rganmoqchi bo'lganman, kattaroq animatsiya, zo'rroq animatsiya qilish qilib o'rgan, lekin men bu koptok o'rganmaganim uchun u baribir o'rganish kerak bo'lgan. Shuning uchun 2000 taxminan 2012'dan boshlaganman, 2013'dan 13, 14 o'sha koptok animatsiyasini qilganman 2 yil. Yani yana boshqatdan bari shuning hisobiga 6 yil vaqtim ketib qolgan. Biz endi hozirgi yoshlarga aytamiz, 3 oyda o'rgansang bo'ladi koptok animatsiyasini. Lekin bu yoqda men bu yerda 6 yillik animatsiya bekor vaqting ketib qolmaydi deb. Shuning uchun man tomoshabinlarga, man o'rganmoqchi bo'lganlarga o'sha asosiy asnovaga qaytishga anaqa qilamiz. Ya'ni ko'pchilik masalan tez o'tib ketgan bo'ladi, yo bo'lmasa masalan kurslarimizni ham bitirayotganlarga aytamanda, yaxshi bitirmading, ana ularni yaxshi ishlamading deyim. O'ziga har biri bilan alohida aytaman, man bu vazifalarni qilmading, sen keyingi kursga o'tishga tayyormassan. Ya'ni keyingi kursga o'tishga tayyormassan. Agar o'qisang puling bekor ketadi. Manki pulini olaveraman, lekin o'qish senga yana qaytadan o'qishni maslahat beraman deb aytamanda. Chunki o'sha asnova, ya'ni asosini o'rganishni hammaga yangi o'rganmoqchi bo'lganlar shu asnovaga e'tibor beringlar, asosiy qismlarga, koptok animatsiyalariga. Chunki sizlar o'ylaysizlar 3 oy ko'p dedi. Manda masalan 6 yil umrim ketgan o'sha narsa koptokkada. O'sha xato yo'l qo'yilganimiz uchun. 6 yil bilan 3 oyda, 4 oyda farqi bor. Shuning uchun bu narsaga juda ham nima deydi, e'tiborliroq bo'lingizlar. Shu biza tushgan anoga nimada qopqonga sizlar tushmaysizlar, shu ma'noda aytmoqchi, qo'shimcha qilmoqchi. To'g'ri maslahat berilyapti shu ma'noda. Azamat, sizda fikrlar bormi bu bo'yicha? Shu fikrlarga qo'shilaman. Rostdan ham men ham o'sha boshlaganimda o'zim animatsiya qilib keta olaman deb o'ylaganman, chunki o'sha UX qilsam, model qilsam qarasam o'xshayapti. Lekin shu aynan animatsiyaga kelganida bitta qiziq narsa bo'ladi, balki boshqalarda ham bo'lgandir, o'zizga zo'r ko'rinadi, lekin Ha. dabdala bo'ladi aslida. Ha. Keyin bilasiz uni, sizlar bilmaysiz. Yine mana shu hozir ham shu bo'ladi-da, o'sha narsa hozir ham bo'ladi, даже hozir ham masalan o'ylamaysizlar, bizda masalan o'tirganlar hammasi zo'r animator debdi, bizlar ham o'rganyapmiz xuddi shu narsani. Hozir ham masalan qilgan ishimiz o'zimizga zo'r tuyuladi, lekin
aslida o'sha O'sha negativ anaqa qabul qilishgan bir nima, masalan boyagida qaytarganda nima maslahatlar berasizlar? Ya'ni ko'p qaytariladi, misol o'zlaringiz ham qaytarasizlar. Nechi marta qaytarildi nima qaytarasizlar dedi? endi? Review'ladı. Ha, hali hali review'lar. Ha, ish qaytarilishi mi? Misol Azamat? qilish kerak, misol qilish kerak mi? Nechi martadan Mas qaytarasiz hozirgi kunda odatda? Yo, endi to noto'g'ri tushunib qolmasin. Masalan, u son yo'q. Aytinglar, bu 10 marta, 5 marta, 3 marta degan yo'q. Masalan, bir xil animatorlar bittada o'tib ketadi. Soddaroq To'g'ri. animatsiya nima qilib bo'lsa bor. Endi bitta narsa bo'lyaptiki, bir anov proyektda shunaqa narsa bo'libdi, proyektda biz endi freelancer ishlatyapmiz. Bir amerikalik nima ekanda endi haligi bola, u amerikalik bolani Amerikada hech kim ishga olmaydida, chunki u bilimi juda yam past, hali endi o'rgangan. U shuning uchun bu taraflarda, Osiyo taraflari izlagan, xullas izlayapti. Ishonasizmi? U keyin masalan unga aytamizki, mana bunaqa o'zingni videoga olib referens oldingmi, endi uy joyini ko'rsangiz bir vashe cho'tki joyda turgan shundan bilinib turdida. O'ylab qol, nima uchun bunga shu zarurmikan, shu kerakmikan u desam, keyin unaqasini tushundimki, u 26 martadan keyin anaqasi o'tdida, masalan animatsiyasi o'tdi. U sabr qilyapti, u hayronman. Unga demak, u pul uchun qilmayaptida u bola. Referens olar aytsa, mana bunaqa qilib oladi, bunaqa ol desa bunaqa, erinmay qildi, 26tada o'tdida. Keyin endi tushundimki, keyin unda anaqasi maqsadi shunaqa ekan, ya'ni u qanaqa proyektda ishlagansan degan, misol uchun savol yoki tajriba oshirish uchun birinchi maqsad shunga qo'yibdida, o'shanga Osiyo taraflardan ish qidirgan, ish qidirganda ham shuni xatyami bitta proyektda bo'lsa ham nima deydi, u qatnashdida, qatnashgan haligi bo'lib, shunda shunga qoyil qolganim 26tagacha sabr qildi, chidadi. Unaqa narsa masalan hozir o'zimizda ham shu bo'ladi, taxminan darajasiga qarab, misol uchun ko'pincha yaxshi mutaxassislar 3-4tadan ham o'tib ketadi, endi o'rtacha sifatdagi multfilmlar deylik, bo'lishi mumkin 10-15tagacha bo'ladi bizda ham, lekin bor shunaqalari bitta ikkitada o'tib ketadigani bor, u chunki ular u nima qilishni biladi, tajribasi bor, qayerda qanaqa qilishni biladi, uni masalan to'g'ri qabul qilish kerak. Keyin masalan men ham o'zimda ham shu nima bo'ladi, ya'ni u o'sha ishini qaytadan kamchiliklar aytilsa, o'zimizda ham bo'lgan, xuddi yomon ko'rardik masalan, Jasuraga ham qaytarsa yomon ko'rardim, chunki Jasuraga qaytaraveradi degan fikrlar ham bo'lgan ochig'i. U keyin aslida u bizga o'rgatyapti, ya'ni u yerda o'quv marka sifatida o'qitilyaptida aslida, o'sha feedback berishi, ya'ni to'g'ri ma'noda mana bunaqa qilsak mana bunaqa bo'ladi, mana bu joyini to'g'rilasak. Keyin o'z o'zidan shu proyektni bitirib, ya'ni shu bitta proyektni oxirigacha turgan odam keyingi safar shunaqa proyektda masalan o'zini ham bir yuragida qo'rquv yo'q, bemalol hech qanaqa bo'ldi qilamiz degan bir ishonch bilan boshlaydi demoqchiman. O'sha narsa menimcha oddiy qilib aytganda tajriba oshiriladi va bilim oshiriladi ma'noda. Sarvat, sizda ham fikrlar bo'lsa bemalol. Endi review to'g'risida aytadigan bo'lsam, review bu agar o'qish mobaynida bo'lsa bilimni mustahkamlovchi narsa, endi ishga o'zi chiqqanida review ishni bir qismi deb qabul qilinsin. Masalan bitta sahna oldi, 10 sekundlik sahna, o'sha 10 sekundlik sahnani animatsiyasini qilib bo'ldim va ishim tugadi shu sahnani ustida deyish noto'g'ri. Shu sahna o'tdi, ana keyin ish tugadi deb qabul qilish kerak, ya'ni o'sha aytiladigan feedbacklar o'sha sahnani ichidagi protsess, hali u davom etyapti. Ko'pchilik holatda bolalar ishga kirgandan keyin reviewni noto'g'ri qabul qiladi, man ishimni bitirdim lekin ani odam yo'q, bu odamga yoqmayapti, как будто atilab qilyaptimi yoki nimaga man yomon gapirib qo'ydimmi deb shunaqa bir savollar bo'lgan. Haqiqatdan bir ikki o'zim ham xijolat bo'lib qolganman, keyin review bo'ladi bo'ladi, sizga bu narsa deb qo'ydikmi, xafa qilib qo'ydikmi deydi. Bunaqa emas, u o'sha studiyani o'sha joyi ijodiy normasi bo'ladi, o'sha normaga tushirilishi kerak. Review qilayotgan odam shunga mas'ul odam, shundoq qilib o'tkazib yuborsa ertaga o'zi gap eshitadi. Masalan studiyani ichida ishlaydigan odamlar agar bu narsani to'g'ri qabul qilsa, bitta reviewda aytilgan narsani ikkinchi marta qaytarmaslikka harakat qiladida. Bu ham shu siz aytgandek maktab bitta. Masalan man Jasur akaning rejissyorligi ostida ishlaganimda nimada o'sha mobile development, xullas nomi uzun studiyada, o'sha yerda studiyani o'zida ishlaganimda
beşta sahnamdan taxminan maqtanib qo'y. To'rttasi yoki oltita sahnadan beshtasi biz review o'tardi ko'pincha. Nimaga? Man harakat qilardim studiyada ishlaganimda bir marta aytilgan narsani boshqa o'sha xatoni qilmaslikka. Keyin freelancerlikka o'tdim, ya'ni uyda ishlashga. Bilasizlar, uyda ishlash bardak, chunki 8 joydan zakaz chiqib turibdi. Nafs o'lgur yomon. Bu yoqda o'qituvchilik. Keyin bu yoqda reviewlar ko'payadi. Nimaga? O'sha diqqatli bo'linganligi. Bitta narsani qildik, yana qaytib qo'yamiz o'zimiz bilmagan holda. Yoki o'sha nimagadir e'tiborsizlik qilib qo'yamiz. Lekin shunda ham to'g'ri qabul qilish kerak deb o'ylayman. Ishim bir qismi bu. Reviewdan qochmanglar. Qaytanga endi animatsiyaga kirib kelgan odam uchun review bu qo'shimcha maktab. Uni Maktab. sayqallab, silliqlab beradi uni. Bu juda foydali narsa. Keyin yana bir fikr, men o'zimda shu, ya'ni shu mas'ul odam o'sha, masalan, har xil odam animatsiya qilsa har xil chiqib qoladi va uni boshlanishi bilan uni keyin tugashi bir-biriga ulanib ketishi kerak voqea. U animator o'zi alohida qilgandan keyin u narsani bilmaydi baribir. U ulanyaptimi, demoqchiman, o'sha kontrol qilib turgan odam o'sha narsani baribir hisobini olib, ya'ni bu voqea mamda tugadi. Mamda qo'lida narsa bor edi. Keyingisi o'sha qo'lida narsa yo'q bo'lib qoladida, masalan, kimdir hali qilmasa, e'tibor qilmasa. Ya'ni mas'ul odami o'sha yerda ham albatta juda U katta ishi review bor-da. qilayotgan osonga review qilayotgan odamga oson tutmanglar, hurmatli, bizani ko'rib turgan reviewdan qiynalgan animatorlar. U odamni bo'ynidagi mas'uliyat sizlarni bo'ynidagi mas'uliyatdan 10-15 barobar kattaroq. To'g'ri, u odam ko'proq pul oladi, bu fakt. Bu degani u o'ynab o'tiribdi degani emas. Uni mas'uliyati borligi uchun review qilyapti va sizlar o'sha reviewni olsanglar sizlarga foyda bo'ladi bu narsa. Bu 100% garantirovanный narsa. Jasurga Mana o'sha ayeng qo'shimcha ali kuchli review uchimiz ya ko'p review ya endi man berib bunday kelgan review uchun Toshkentga deb review gapirsam berganman ja anavi bo'lib ketadi. Review olgan vaqtimni aytmoqchiman. Masalan, aha yaxshi man bu Rossiyaga jinglikiga ishlaganimda, masalan, o'sha proyektda juda ham ko'p foydali bo'lgan deb hisoblayman, chunki juda ko'p review olganman. Bitta anavidan xuddi siz aytgandek 14 ta 15 ta manimcha eng ko'p review oladigan man bo'lsam kerakda. O'sha proyektda juda ko'p review olganman, lekin mana shu bir yil ishlagan bo'lsam, nima deydi, juda katta tajriba orttirganman o'sha yerdan. Shunga masalan pul uchun ham bo'lmaganda juda kam oylik olganman, juda anovi общий sekundiga to'lanardi bemalol qaytar, lekin shunga vaqtlari, masalan, ayrim vaqtlar juda ham jahlim chiqib ketar, vaqt nima shuncha vaqt bekor sarflanyapti degan xayol bo'lardida. Lekin o'sha narsani foydaliligini his qilib tursangiz, u har bitta review biz uchun foydali. Lekin o'shanda masalan har bitta narsa u tushunizda sizni yaxshilash uchun, ya'ni sizni darajangizni oshirish uchun berilayotgan maslahatlar deb tushuningda. Sizni ishingizni qaytarish uchun qilayotgan narsa emasda. O'shanday qilganiga manga masalan o'sha portfoliomga juda ham katta zo'r anov bo'lgan o'sha jinglik u shaxsan o'zimga. Undan keyin masalan kelayotgan zakazlar ham, kelayotgan ishlar ham, chiqayotgan ishlar ham ancha yaxshi bo'lgan. Shuning uchun maslahat berardim, qiynalsangiz ham o'shanda reviewni har safar reviewni qiynalib qilyapsizlarmi, demak siz rivojlanyapsiz, zo'r bo'lyapsiz. Undan keyingi ishingiz va undan keyingi oyligingiz, undan keyingi topadigan daromadingiz avvalgi ishingizdan yaxshiroq bo'ladi. Aynan student sifatida. Shuning uchun nima deydi, juda ham qiynalib bo'lsa ham, juda ham o'sha tajribani hech narsaga almashmayman deb o'ylaymanda o'zimcha. Chunki ko'p review olardik. Yana nima deydi, albatta u sizga review beradigan odam sizdan zo'r odam bo'ladi. Mesela Ivan Pavlov qo'lidan olganmiz. Hozir masalan MPC'da, anovda nima deydi, Veta Digital'da o'sha yerda ishlayapti. Juda anov nima deydi, opti katta odam edi o'sha vaqtda. Shuning uchun men aytmoqchimanki, o'sha muhitga tushib moslashish kerak. Animator uchun eng muhim narsa o'sha kritika, review muhim narsa. Uni chiqarib tashlash kerak. Bir kun masalan bir animatsiyani ko'rdimda, o'zimizdan O'zbekistondan kritika berdimda, endi men ham xato qilibman, so'ramagan joyga kritika berib yuboribmanda. Keyin o'sha odam mani ishlarimni topib, hamma ishlarimga yomon kritika yozib chiqibdi-da, har biriga erinmasdi. Shundan keyin menga ham dars bo'ldi-da, anov nima deydi, kritika so'ramagan odamga kritika yozmaslik kerak. O'shandan keyin o'rganib So'ramagan odam. Keyin oldim-da. Jasur aka, masalan, hozir shu jinglik haqida eshitdingiz. Men o'sha
animatsiya renderi bilan bir ko'rdim o'sha videongizni, o'sha ya'ni portfolioyingizga adashmasam ko'rdingiz. Endi u haqiqatdan eng haligi men o'sha davrda ko'rganimda eng hali yuqoriga cho'qqiga chiqqan o'sha eng daraja jihatdan juda ham sifatli. Men hayron qolganman shu multfilmni sifatiga, umuman animatsiyasiga, umuman renderi bilan edi. Ya'ni o'sha qiynalganlaringiz yoki ko'p qaytargan bo'lsa-da, lekin shuni kelajakda sizga u ya'ni boshqa qimmatroq proyektingizmi Xuddi yoki umuman shunday, kattaroq ishmi boshqa tomondan foydasi chiqib ketgan. xuddi Ya'ni shunday, mayli o'sha xuddi shunday, proyektda chiqmagan bo'lishi mumkin, balki xuddi chiqib xuddi oshib ham ketgandir, yo bilmayman yo yo to'g'risida. chiqmaganligi toshunda Unaqa proyektlardan chiqmaydi. bunaqalar men aytdim, chunki Ya'ni hammaga shuni foydasi boshqa joydan bo'lgan-da. maslahat beraman, shunaqa proyektlarga qatnashingizlar. Masalan masalan xuddi LBda esladi, LB emas, Sirojda esladik, Wizardda ishla. Menga masalan ishimni Wizardga yuborganman, Wizardga yuborganman, ishim o'tgan, test rejim qilganmiz, test animatsiya qilgan, ishim yoqqan, oyligini aytgan, oyligini o'ylab nima deydi, u yoqda yashash buncha ekan deb bormaganmanda. Masalan shundan afsuslanamanda, ajr masalan o'sha Wizard Animation juda ko'p animatorlar uchun tramplin bo'lganda. O'sha yerda o'lgandan o'lgandan o'zi ketgan, JTLga, mana Vancouverga ketgan, Kanadaga juda ko'p animatsion studiyalar bor, Amerikaga, Yevropaga. Shuncha masalan biron bir anov chiqsa, nima deydi, JTLdami o'zimizdami biron bir studiya chiqsa, oyligi yaxshi bo'lmasa, anov bo'lmasa ham, lekin rivojlanish ko'zingizga yetadigan bo'lsa unga qatnashing, sizga tramplin bo'ladi, qayerdadir tramplin kerak baribir. Juda to'g'ri. Yaxshi fikrlar. Yana boshqa fikrlar bo'lmasa menda bir savol bor edi. Xo'p, Jasur aka, umuman hammalaringga umuman tajribali nima? Masalan, boyagidek bir animator oddiy ish qo'lidan kelishi boshladi. Masalan, hali u juda ham tajribasi baland emas. Lekin o'shalar ishlashi onlayndan ko'ra offlaynda foyda va anaqa taraflar, ya'ni tajriba jihatdan aytayapman, mayli puli keyingi masala. Masalan studiyada turib ishlasa baribir qaysidir ma'nodaligi bo'ladi, ko'proq foyda topadimi shu nima, ya'ni o'rganish jihatdan Jasurga, onlayn Manimcha offlayn? onlaynda, offlaynda, ya'ni ofisga borib birovni qo'lida ishlasa, manimcha foydasi ko'proq bo'ladi o'rganish uchun. O'rganish uchun, chunki oldida turadi, o'shandan ko'radi, undan so'raydi. Baribir nima deydi, ko'z ko'zga tushsa boshqacha bo'ladi-yu. O'shanaqa nima deydi, o'rganish tezroq bo'ladi manimcha. Keyin masalan ko'rib turasiz ishni, vaziyatni, onlaynda baribir uzoqda-da. Endi juda ham katta nima deydi, tartib, ichki intizom kerak agar onlaynda rivojlanish uchun. Chunki u onlaynda bo'lish uchun aynan o'sha narsa qilingan, reviewlar qilish kerak va hokazo va hokazo, ko'p faktorlar borda. Bu ishxonada bo'lsa doim 8 soat shu yoqda nima deydi, supervisor bor, mentor bor, ulardan o'rganadi. Ishxonada atrofdagilardan ham o'rganadida. Muhitni ichida bo'lasiz, ha, ya'ni muhitni ichida bo'lasiz, ha, bitta kemani ichida bo'lganini his qilasizda. O'shanda yaxshi. menimcha o'rganuvchilar uchun offlayn bo'lgan, ya'ni idorada hamma bir jamoa bo'lib bo'lgani juda yaxshi. Masalan manga ham, masalan Cinema Marketda ishlaganimizdagi jamoa nima deydi, haligacha nima deydi, yo'qda. O'sha vaqtda o'rgangan narsalarimiz hamma bir boyagi ilmga chanqoq bo'ladiku, boyagi to'g'ri kelgan joydan narsalarni o'rganadigan. Yaxshi. Azamat, sizda bunga fikr? Azamat mikrofonni o'chib qoldi shekilli. Ha, uzr, uzr. Onlayn va offlayn ishlash aytilyaptida. Ya'ni hali tajribasi juda yuqori bo'lmagan. Deylik, tajribalar menimcha eplaydi. O'sha dastlabki aytganlaridek, intizomi kuchli bo'lmasa, onlayn ishlash qiyin, ya'ni uydan ishlash. İş vaqti bo'lmaydi, atmosfera baribir, ish atmosferasi bo'lmaydi. Offlayn ishlash maslahat beraman, ya'ni o'sha intizom o'ziga qarash kerakda odam. Agar yo'q, men intizom kuchli, o'zim ishlay olmayman desa, uydan ishlasa bo'ladi, ya'ni rezultatiga qarash kerak, o'zini o'zi sinab ko'rib. Lekin o'sha ko'pincha studiyada ishlasa, atmosfera, yoningizdagi odamlar birga ishlayotganini ko'rib, qanaqadir darajada sog'lom raqobat sizni o'sishingizga ko'proq yordam beradi deb o'ylayman. Yaxshi, onlaynga Sarvar. qaraganda, ayniqsa boshlayotgan odamlar. Yaxshi.
onlayn offlayn mavzusu da yani boshlanchi animatorlar bo'lsa yo'q deganda 1-2 yil joyda o'sha studiyani o'zida ishlasin. Buni juda ko'p foydali taraflari bor. Hozir mana okalar aytib o'tgan taraflari bor. Keyin yana narsa aytaman. Har qanaqa mutaxassis ham u animator yo modeler bo'ladimi? Kimdan oldin, kimdan keyin, uni ishi kimga bog'liq va kimdan qanaqadir model olish kerak, joyda hal qilishi bilish kerakda. Masalan, yon atrofida o'sha modeler rigger bo'lsa, ular biladi. Ey, men hozir riggerdan olar ekanman shu narsani, yo modeler qilib berish kerak ekan bu narsani. Yoki men layoutni kutib, u tayyor bo'lganidan keyin qilar ekanman va hokazo shunga o'xshash narsalarni miyasiga qotirib oladi. Offline'ni foydasi shu. Keyin yana bitta narsasi, hali sahna bitmasidan oldin hali jasorat ketdilar. Yon atrofidagi animatorlar ham, "Okey, mana buni qarang, ko'rib bering" deydi. O Ular anima qo'shimcha efekt. ideya aytadi. U Tamam. qo'shimcha ideyani agar ma'lumotiga to'g'ri qabul qilsa u odam, shunaqalar bor-ku, endi menga aql o'rgatyapsan. Unaqa emasda, to'g'ri qabul qilsin va keyingi safar ham shunga o'xshash zo'r narsalarni qo'llasin. Ana shu offline foydasi. Ana keyin xohlasa onlaynda ishlasin, zato o'zini joyini, o'zini kimdan keyin kimdan oson, kimdan keyin kimdan oldinligini biladi u. Pipeline'dagi o'zini o'rnini mustahkam qo'yib olgan bo'ladi. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Demak, bugun nima desa, bugun hamma o'z ichidagi aytadigan dardlarni aytib oldi deb o'ylayman. Ya'ni dard emas, to'g'ri ma'noda juda to'g'ri maslahatlar. Menimcha, tomosha qiladigan yangi yoki hali tajribasi kamroqlar, ya'ni xato qilmaslik uchun juda ko'plar gaplar gapirildi. Buning uchun suhbat, bu ham har doim bo'lmayapti bunaqa suhbat, ya'ni bu bayram munosabati bilan dedim, shu narsadan bo'lib mana bir yig'ildik. Agar masalan bu yerda hozir talablar bo'lsa, balki bir oyda birmi, bir haftada bir, bir haftada birgacha qiyin masala bo'lsa kerak-ku. Gap qolmaydi. Hozircha Chunki bir yilda bir qilib turaylik turaversa. Lekin dedik. hozir shu videoni ko'rgan odam shu sohaga kirmoqchi bo'lgan odam juda ham ko'p narsa o'rganadi. Juda ham foydali bo'ldi. Sizlarga katta rahmat. Keyin Boshidagi ozgina mashqdan texnik muammolar bo'lgani uchun uzr so'raymiz. U kutilmagan narsa bo'lib qoldi. Bir yangi narsadan foydalanmoqchi edik, baribir yana qaytdik o'zimizni nimaga. Ya shu yerda bir kichkina qo'shimcha qilsam maylimi? Hali portfolio mavzusida ozgina gaplashdik-ku. Portfolioni iloji bo'lsa har yili qilgan yaxshi, yilda bir marta iloji bo'lsa. Yoki 2 yilda bir marta. Portfolioni o'sha qilishga eringan odam bu o'zini mahoratini boshqalarga yangilanganini ko'rsatishga eringan odam hisoblanadi. Mana hozirgi ko'p animatorlarimiz nimaga bizani ko'zimizda o'rtacha holda qolib ketadi ko'pchiligi. Chunki yangi ijodlik yoki qilmaydi, qilgan bo'lsa ham shuni Ko'rsatib. portfolio yoki kichkina bir ijod sifatida ko'rsatib bilmaydi. O'zini reklama qilish kerak. Yilda bir marta bo'lsa ham qilsin. Mayli 30-40 sekund chiqsin, uni ahamiyati yo'q. Ashula yoki zo'r qanaqadir bir titrlar bilan qilish shart emas. O'zi uchun umumiy holatda yangi ishlarni miqdorini sekundi yo'q deganda 1 yilda 30 sekund yo 1 minut bo'lsin hasabi o'sish bo'ladi o'shandan o'sha portfolio. Yaxshi. Men o'ylovdim, taxminan 1 soat, 1,5 soat dedim. Hozir adashmasam 2,5 soat o'tib ketdi shekilli. Juda ham, lekin men umuman zerikmadim, juda ham anaqa bo'ldi. Rahmat sizlarga. Sizga ham rahmat Endi shu o'zi soatim tashkillashtirganingiz 12 bo'lib uchun. Ham qoldi. rahmat. Rahmat Sog' ham. bo'linglar. Zo'r bo'ldi. Xursandman. Yana shunaqa suhbatlar bo'lsa, albatta. Yana tashkillashtiramiz hammamiz shu jam bo'lgan holatda, yana ko'proq odamlar. Barchaga rahmat. Hamma sog' salomat bo'lsin. Yana yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Bayram muborak. O'zbek animatsiyasi rivojlanib, Xudo xohlasa dunyoga ko'rinadigan proyektlar chiqishi boshlasin. Rahmat Aytganingizga sizlarga. sog' bo'ling. Xayrlashadiganlar bemalol. Mayli, rahmat hammaga. Rahmat. Sog' bo'lingizlar. Ishlaringizga omad. Yana bir bor bayramlaringiz muborak bo'lsin. Mana shunaqa ko'rishib turish yana nasib qilsin. Hech bo'lmasa 1 yilda deydiki. Bo'lmasa bir Ha, oyda. Xudo xohlasa offline ham ko'rishib Ha, shunaqa. turaylik. Shu, men ham shuni tarafdorman. Pandemiya tugadi-ku, deb. Ha, shu. Tomoshabinlarga ham rahmat. Gap. Ayo, bir gaplashaylik. Ha, Sarvar. Mayli.
Hammaga rahmat. Mana ham maza qildim to'g'risi. Didor shuni. Jasur akani ham anchadan beri ko'rmadim. Azamat aka bilan ham gaplashmadim. Sizni endi yaqinda ko'rdim, baribir hamda. Kimda ko'rsam ham so'rayman sizga Yo yo, didor shuni. Buna bo'lib turish kerak. Lekin offline tarafdoriman. Offline ham bu choyxona yig'ilish qilib tursak ham zarar qilmaydi to'g'risi. bitta kamera Maza qo'yib qildik olib. to'g'risi. Bizani ko'rib ham ancha o'sha bilim olganlar ham bo'lgandir. Bu narsadan biz xursandmiz agar shunaqa bo'lgan bo'lsa. Bosinglar gazini shogirdlar. Birinchi Rahmat. joyda bir ano qilib nima deydi zakaz qilib chaqirsalaring choyxonaga boramiz. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa bemalol chaqirishlaringiz mumkin deydi. Hammamizni ko'rmoqchi bo'lsangiz. Mayli, rahmat. Rahmat hammaga. Sog' Mayli, bo'linglar. sog' bo'linglar. Rahmat Kimlarga hammaga. boshlayman? Zo'r bo'ldi, rahmat hammaga. Ablats aka uyushtirganlar uchun. Hammaga rahmat. Ustoz Jasur aka, Sarvar. Mayli, sog' Rahmat. bo'linglar. Sog' bo'ling, omon Sog' bo'ling. bo'ling. Rahmat, rahmat. Rahmat.